muhim darslarimizdan biri. Chunki bugun уже sizlarni daromadga olib chiqadigan va eng muhim strategiya bo'lgan aro trade strategiyasini o'rgataman. Bu strategiya nomi yo'q. Kimdirlar buni объем deydi, lekin объем boshqa strategiya. Kimdirlar buni non topar yoki non stop deyishadi. U non topar, non stopga qo'shimcha qilingan strategiya bu. Shuning uchun internetda yo'q strategiya bo'lgani uchun, misol uchun, любой internetga kirsanglar hech qayerda yo'q narsa. O'zimiz o'ylab topganmiz. O'zim shaxsan o'zim to'qiganman. To'g'ri yana qanaqa? Bitta strategiyani internetdan olib, bunga qo'shimchalar kiritib, boshqa strategiyani kazinodan olib, ikkalasini birlashtirib, bitta strategiya hosil qilganman va mana shu narsani nomini Aro Trade strategiyasi deb berganman. Sizlar ham bemalol Aro Trade strategiyasi desanglar bo'ladi. Tak, strategiya nimadan iborat? Oldin ogohlantirib qo'y, agarda mana shu darsimizning videosi noqonuniy tarzda, ya'ni bizdan so'roqsiz kimgadir tarqatiladigan bo'lsa, mana shu darsni o'zi videoga olib tarqatiladigan bo'lsa, jarima qo'yishga haqqim bor, shuning uchun xafa bo'lmanglar. O'zingizlar o'rganinglar, o'zingizlar foyda qilinglar, bo'ldi. Bu bizning sirlarimizdan bitta hisoblanadi. Demak, darsga qaytamiz. Bu strategiyani sizlar non topar yoki non stop strategiyasi deb tanigансizlar, lekin u yerda o'sha YouTube'da to'liq o'rgatilmagan. Bir boshdan boshlaymiz. Demak, bungi mavzuyimiz Aro Trade strategiyasi. Bizada ikki xil narsa bor edi: tushuvchi va chiquvchi, supply va demand zonalar. Misol uchun, narx pastga mana bunday ko'rinishda keladigan bo'lsa, mana shunday ko'rinishda keladigan bo'lsa, bu bizada supply zona. Ya'ni bu taklif. O'tkazar bu haqida gaplashdik. Va ikkinchi zonamizda bor, bu demand. Bu talab zonamiz bor. Talab zonasi qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Albatta narx tepaga ko'rinadi. Shunday chiqqan bo'lsa, masalan, xunroq qo'ydim. Mana shunday chiqqan bo'lsa, bu demand zonasi hisoblanadi. Endi qoida: supply zona pastga tushganda uni yorib o'tuvchi uchlar mana bular. Uni yorib o'tuvchi uchlar mana bular. Mana. Bekorga biz urvin yoki trendlarni mana bunday ko'rinishda chizmaymiz, chunki mana shu yorib o'tgandan keyin tepaga ketadi deymiz. O'shaning uchun bizga kerak bo'ladi, pastga tushuvchi supply bo'lsa, biz tepasini sanaymiz. Tepaga chiquvchi zona bo'ladigan bo'lsa, biz past tomonlarini sanaymiz, demand zonalarini. O'shaning uchun bu yer trend tepaga bo'ladi. Demak, qoidani tushunib oldik. Supply zona pastga, demand zona tepaga, pastga tushayotganda uchlarni sanaymiz, tepaga chiqayotganda tegilarini sanaymiz. Bizni qiladigan ish bugun supply zona bilan demand zonasini aralash joyida pul topish. Bu oddiy algoritm. Bu narsa, bu bozordagi algoritm. Buni to'xtatish iloji yo'q. Bu har kuni bo'ladi, har doim takrorlanadi. Bu shunchaki bitta algoritm. Va biz nima ish qilamiz? Biz ikkalasini birlashtiramiz. Mana shu ikkalasini birlashtiramiz. Mana endi strategiyaga o'tamiz. Strategiya qanday ishlanadi? Birinchi holat. Birinchi qoidalarni yozib chiqaman. Ikkinchi yorilgan zona. Kamida ikkita zona yoriladi. Tanadan uzun bo'ladi. 0 nuqta yorilsa kirilmaydi. Va 4618, 3618 bular ekstrem. Bugungi mavzuyimiz mana shu qoidalardan iborat bo'ladi. Demak, birinchi men chizmani chizaman va mana shu qoidalar unga tegishli bo'ladi. Chizmani boshlayman. Misol uchun narx pastga tushayotgan bo'lsa, pastga tushadi, chiqadi, tushadi, chiqadi, tushadi, chiqadi va tushdi deylik. Bu yerda nechta zona bor? Bitta, mana sanaymiz, ikkita, mana bu joyda 3 ta zonamiz bor. Razvorot qilganda, narx razvorot qilganda, misol uchun aytaylik, tepaga mana shunday razvorot qilib ketadigan bo'lsa, bizga birinchi qoida: kamida ikkita zona yoriladi va o'sha yorilgan zonani topishimiz shart. Sanaymiz, qayerdan sanaymiz? Eng pastdan sanaymiz. Mana bu yerdan boshlab hisoblaymiz. Tepaga chiqamiz, bundoq kelamiz, bitta zona yorildi. Tepaga chiqamiz, mana ikkinchi zona yorildi. Biz qiladigan ish endi ikkinchi zonani yorib o'tgan svichani topamiz. Ya'ni misol uchun bitta 3, ikkinchi 3, ikkinchi 3 ni 3iga liniya o'tkazib olasizlar. Mana bu yerda albatta tana bo'ladi. Mana albatta bitta tana bo'ladi. Mana to'g'richalarni o'chirib ola qoling. Mana svichani tanasi bo'ladi va svichani izi bo'ladi. Masalan, izi. Svichani izi bo'ladi va buni yorib o'tgan svicha bo'ladi. Buni yorib o'tgan svicha mana bu yerda bo'ladi. Va e'tibor berasizlar, tana yorgan bo'lishi shart. Masalan, buni izi kaltaroq, mana bunday.
buni izi kaltaroq, buni izi uzun bo'ladimi, buni izi uzun, buni kalta bo'ladimi, bizga izini umuman qizig'i yo'q. Bizga kerak bo'ladigan narsa shu uchini tashkil qilgan eng maksimumdagi tanani bu yoqdagi tana yorib o'tgan bo'lishi shart. Birinchi holat yorib o'tgan bo'lishi shart va biz bunga Fibonacci tortamiz. Mana bu tanasiga 1 ni qo'yamiz. Eng pastki nuqtaga 0 ni qo'yamiz. Eng pastki nuqta degani bu mana bu yerda bitta svicha bo'ladi. Svichani izi bo'ladi. Mana izi. Aytaylik, mana shu izga qo'yamiz. Eng pastki izdan yorib o'tgan tana. Bu birinchi holat. Agar kimda kim tushunmaydigan bo'lsa, video emas, bu sahranib bo'lib qoladi, yana boshdan ko'ringlar. Birinchi holatimizda ikkita zonani birdaniga yorib o'tadi impuls bilan va yorib o'tgan joyimizda tanaga 1, eng pastki nuqtaga 0 qo'yamiz va ishlashda davom etamiz. Ishlash davomini hozir keyingi etapda o'rgataman hozir. Demak, bizda mana shu narsa bor edi. Qoidamiz bo'yicha kamida ikkita zona yorilyapti. Mana ikkita zona yorilyapti. Ikkinchi zona yorgan tanasi olyapmiz. Tanadan uzun bo'ladi. Bu haqida tushuntirdim. Bu tanadan ko'ra bu tana uzun bo'ladi. 0 nuqta yorilsa kirilmaydi. Ya'ni Fibonacci tortganimizdan keyin narx tepaga yurmasdan pastga yuradigan bo'lsa, ya'ni birdan keyin pastga yurib, mana bu 0 zonamiz yoriladigan bo'lsa, biz savdoga kirmaymiz va 4.68 uni keyin tushuntirib beraman. Ana endi keyingi etap. Birinchisini tushuntirdim. Ana endi ikkinchi holat. Narx pastga tushadi, chiqadi, tushadi, chiqadi, tushadi, chiqadi, yoradi. Mana bu uchini yordi. Endi bu uchini yorish kerak. Ikkita uch yorilish kerak-ku. Yorish kerak, lekin birinchi uchni yorgandan keyin narx o'zidan o'zi pastga ketib, keyin tepaga yuradigan bo'lsa, bizda ikkita zona yorilgan joy endi mana bu joyga ko'chib qoladi. Ya'ni mana pastdan hisoblaymiz, mana liniya qo'yib olib, ketyapmiz, masalan tepaga chiqyapmiz. Vot. Mana bu zona yorildi. Pastga chiqyapmiz. Mana bu zona mana bu yorildi. Uje bizda ikkita zona yorilib bo'ldi. Demak, mana bu uch bizga kerak emas. Sababi bu uchgacha o'zi bitta zona hosil qilib yorayotgan bo'lsa, bizga kerak narsa endi mana bu ikkinchi zonamizni svichasini, mana ikkinchi zonamiz svichasini yorib o'tgan svichani topamiz. U mana bitta bo'ladi. Misol uchun mana tanaga qo'yamiz liniya, mana bitta yorib o'tgan bo'ladi va Fibonacci'ni mana shu joydan tortamiz. Eng pastgacha. Bizga mana bu uchni yorgan emas, ikkinchi zona, ya'ni o'zi hosil qilgan zonani yorgan svichani topishimiz kerak. Bu QMga to'g'ri keladi. QM pattern o'tganmiz, o'shanga to'g'ri keladi. O'sha QM pattern shu mana bu Arrow strategiyasini useful ko'rinishdan biri. Demak, bu ikkinchi holat. Ikkinchi holat. Men hozirlarga Fibonacci tortishni o'rgataman, xolos. Xolos. Ishlash prinsipini sal turib tushuntiraman. Xo'p, birinchi holat o'tdik. Bu ikkinchi holat o'tildi. Demak, ikkita zona yorildi. Narigisida ham mana solishtirib qo'yaman hozirlarga men ikkalasini. Mana. Bunisida birinchi zona, ikkinchi zona yorayotgan joy mana bu. Bunisida birinchi zona, ikkinchi zona yorayotgan joy mana bu. Mana ikkita zonani yoryapti. Mana bu yerda orada hech qanaqa zona yo'q. Bu yerda bu zona eng yaqini. Ikkitani yorgan bu. Ikki xil holat. Mana shu ikkala holat yodlab olishingiz shart. Keyingisi. Endi xuddi shu narsani teskarisi mana bunday ko'rinishda bo'ladi mana. Ikkita zona yorilyapti. Mana bu yerdagi tana bo'ladi. Bitta, ikkita zona yorilyapti. Mana bu yerda tanasi bo'ladi. Biz hozir endi bu qoidani bilib oldik. Demak, bizga kerak bo'ladigan narsa bu ikkita zonani yorish shart. Endi yana bitta qoida. Yana bitta qoida. Eng oxirgi minimum yoki maksimumga 0 fibo qo'yiladi. Bu QM pattern qoidasidan bir xil. Ya'ni agarda narx pastga mana bunday yurgan bo'lsa va tepaga chiqib, mana shu joyni o'zida mana bunday ko'rinib, tepaga yurgan bo'lsa, bizda endi minimum o'zgaradi. Bitta zona, ikkita zona yorildi mana bu joyda. Mana bu yerda bitta svicha yorgan. Mana shu bitta svicha yorgan. Yorgan mana bu joyiga Fibonacci 1 qo'yishimiz aniq, lekin minimumni endi mana bu joyga qo'ymaymiz. Minimumni mana bu joyga qo'yamiz. Nimaga? Chunki bu 3 dan ko'ra mana bu 3 baland, bu 3 dan ko'ra mana bu 3 past bo'lib qoldi. Minimum o'zgardi. Bu eng oxirgi minimum. Men yozib qo'ydim. Eng oxirgi minimum. Bu eng oxirgi minimum. Undan oldingi minimum mana bu. Bundan oldingi minimum qayerdadir bo'lgan.
eng oxirgi minimumdan biz yorib o'tgan switchni tortishimiz shart. Ya'ni mana bu joydan mana bu joygacha mana buni tortamiz. Mana shu yerda e'tibor berishimiz shart. Ana endi eng shirin joyiga keldik. Bu ishlash prinsipi. Qanaqa qilib ishlaymiz? Bizda zonalar bor. To'g'ri, bundoq tuza qolay uni. Mana Fibonacci'ni tortamiz. Bizda zonalar bor. 4.6.8 hozir mana 5.6.8 ham yozib qo'yishibdi. Buni olmaymiz. Bu kerak emas 5.6.8. 1.6.8, 2.6.8, 3.6.8 va 4.6.8 bor. Yana 5. Bor. Mana shu 4 ta zonani qaysi biridan narx qaytishini bilmayapmiz. Misol uchun, o'shalarning qaysi biridan narx qaytishini bilmayapmiz. Biz nima qilamiz? Kazinoda bitta strategiya bor. Martingale strategiyasi deyishadi. Martingale strategiyasi bu qanaqa? Kazinoga kirib turib kimdir pul tikadi. Pul tikadi. Misol uchun $1. $1 tikkan bo'lsa, uni yutqizsa, uni 2 barobar ko'p tikadi. Masalan, men oq va qora bor. Qoraga tiksam, qora tushsa, men $1 tikkan bo'lsam $1 yutaman, lekin oqqa tushadigan bo'lsa, u $1 mendan olib qo'yadi. Xuddi shunaqa kazino strategiyasi bilan $1 2 barobar oshirib ketaveradi. Masalan, $1 tikdim, menda minus, $2 tikdim, baribir chiqmadi. Undan keyin men $4 tikaman, yana chiqmadi. Undan keyin $8 tikaman, yana chiqmadi. Lekin har doim men yutqizurmayman. Masalan, qora yoki oq tanlab degan bo'lsa, oq qora ko'p o'tirganda ham qachondir baribir taxminiy ravishda mana anaqam to'g'ri chiqib qoladi. Misol uchun men $16 tikkanimda, $16 tikkanimda men aytganim to'g'ri chiqadigan bo'lsa, men yutaman $16. $16 tikib $16 yutib olaman. Mani xarajatim 1, 2, $3, $4 qo'shamiz, $7, 7 ga 5, 8, $15 bo'ldi. $15 xarajat qilib $16 yutyapman. Mani foydam $1 bo'ldi. Va bitta foyda qilgandan keyin pavtor birdan boshlayman. Mana shu pavtor ketaveradi mana shu. Mana shu narsa pavtor ketaveradi. Bir tikaman yutsam olaman. Bir tikaman yutqizsam 2 barobar qilaman. Yutsam yana birga qaytaman. Xuddi shu algoritm ketaveradi. Shu narsani biz mana bu joyga qo'yganmiz. Siz qiladigan ish narx 1.618 kelgandan keyin 1 lot bilan sell olasiz. Narx 2.618 kelsa 2 lot bilan sell olasiz. Narx 3.618 kelganda 4 lot bilan sell olasiz. Narx 6.18 kelganda 8 lot bilan sell olasiz. Endi buni hisob-kitobi qanday bo'ladi? Aytaylik, narx 1 ga borib qaytdi. Bu yerda bizning foydamiz $6.18 bo'ladi. Misol uchun, nimaga? Chunki 1 bilan 1.618 o'rtasidagi masofa 0.618. 1 lot bilan bo'lib $6.18 bo'ladi. Lekin narx 1.618 dan qaytmasdan 2.618 ga chiqdi, 2.618 dan 1.618 ga tushdi. Bizga kerak bu bitta zina. 2.618 bitta tushdimi? Tushgan bo'lsa bizda nimalar bor? Ikkita bitimiz ochiq bo'ladi. Mana bu joyda 1 lot ochgan bitimiz bor. Mana bu joyda 2 lot ochgan bitimiz bor. 2 lot ochgan bitimiz pastga tushadi. 2.618 dan 1.618 ga 10 ta masofa. Bu $20 bo'ladi. Bu $20 bo'ladi. Mana bu bir ochilgan bitimiz 0 da turadi. Bir ochilgan bitimiz bu 0 turadi. Demak, bizda faqatgina $20 plus bo'ldi xolos. Lekin narx ikkalasini ham qaytmasdan 3.618 dan qaytadigan bo'lsa nima qilamiz? Ya'ni 3.618 ga chiqdi, bitta pog'ona pastga tushdi 2.618 ga. Ana endi bizda 3 ta bitim ochiq bo'ladi. 4 lotimizga foyda kiradi. 4 lotimizga foyda kiradi, $40 bo'ladi. Bitta pog'ona pastga tushsa, 2 lotimizda bor, 0 turgan bo'ladi. Mana bitta 1 lotimizda bor, u $10 minusda bo'ladi. $40 ni ayiramiz 10 ni, bizning foydamiz $30 bo'ladi. Ana endi yana keyingisi. Narx mana bu 4.618 ga borib turib, qaytsa nima qilamiz? 4.618 ga borib qaytganda mana 8 lotimiz foydada bo'ladi, bu $80 bo'ladi. $80 foyda bo'ladi. 4 lot ochganimiz 0 turgan bo'ladi. 2 lot ochganimiz -20, 1 lot ochganimiz bitta ikkita pog'ona -20. -20 ga -20 bu -40. O'pish hisobda $40 foyda qilamiz. Nima demoqchi bo'lganim tushundinglar? Demak, narx 4.618 dan 3.618 tushsa, 4 ta bitimizni hammasi shunday yopamiz, biz $40 foyda chiqaramiz. 3.618 dan qaysi 3 ta bitimizni hammasini yopamiz, $30 foyda chiqamiz. 2 ta bitimizni yopamiz $20, bitta bitimizni $1.18. Ana endi bitta narsa e'tibor berasizlar.
o'zi bizani planimiz ob'yomda, ob'yomda mana yana o'sha gruppadagilar bugun ob'yomda o'rgatgan tilimda aro trade strategiyasida bugun o'rgatgan narsamiz 1.68 dan qaytganda $6.18 foyda qilish edi. Lekin biz $6.18 emas, $4.18 dan qaytsa $40 foyda qilyapmiz. Bu 5 barobar katta. Tashi 6 barobar bo'ladi. 5 barobar katta. Ya'ni biza lotimizni kattalashtirgan sari mana bu yerda ochiq bitimlarimizdan prosatkada turaveradi. Shuning uchun menda har bitta shot uchun qaysi valyutning parida qancha lot ochish kerakligini hisob-kitob bor. Uni praktikada sizlarga beraman. Demak, masalan, mana bu shot bo'ladigan bo'lsa, o'sha shotga qaysi parada necha lot ochsa, mana shu strategiya o'xshashini bor, uni praktikada aytaman. Faqat hozircha sistemani tushunishinglar shart. Ya'ni lotni kattalashtirish. Lotni kattalashtirib ishlasanglar bo'ladi. Misol uchun men qanaqa ishlayman? Birdan sell olaman, ikkiga sell limit qo'yaman. Narx borsa, avtomatik sell ochadi. Take profit men 1.6 qo'yib qo'yaman. 3 ga ham xuddi shunaqa qilaman, 4 ga ham xuddi shunaqa qilaman. Ana endi buni ikkinchi ko'rinishi bor. Bu birinchi ko'rinishi katta marja ketadi. 1 lot, 2 lot, 4 lot, 8 lot. O'ylamanglar, 8 lot ochib qo'yish, 8 lot juda katta bo'lib ketib qoldi-yu deb. Sizlar oching 8 lot, sразу pastga qaytib tushadi. Ya'ni katta minus ketmaydi. Sразу pastga tushadi, sizlarga katta foyda bo'lib qoladi. O'zi narx mana bu 3.68 yetib kelmasdan o'rtaroqga mana bu yetsa katta foyda turadi shundan. Chunki $40 emas, $10 foyda bo'ladi mana bu o'zida. Xohlachilar o'sha kelganda yopib olishga haqqinglar bor. Endi buni katta risklisi, kichkina riskliga o'tamiz endi. Kichkina risklisi bor. Kichkina risklisi bu 1 lot ochaman. 2.18 ga kelganda ham 1 lot ochaman. 3.68 kelsa 2 lot ochaman. 4.18 ga kelsa esa 4 lot ochaman. Bunda qanaqa bo'ladi? Bu marjani kamaytiradi, lekin foydani ham kamaytiradigan usul. 1 lot bilan ochsam, narx tepaga chiqib, pastga tushsa, foyda qilaman. $6.18. $6.18 foyda qilaman, lekin 2.18 dan chiqib pastga tushadigan bo'lsa, orasi 10, mana birimiz $10 foydaga chiqqan bo'ladi, bir lotimiz buni 0.0 turgan bo'ladi. Demak, meni foydam $10 bo'ladi. Oldingizda $20 eslarda bo'lsa, $10 foyda. Endi narx tepaga chiqdi, 2 lotdan pastga tushdi. 2 lotimiz pastga tushganda $20 foyda turgan bo'ladi. 1 lotimiz 0.0, pastdagi 1 lotimiz $10 minusda bo'ladi. Bu 20 minus 10 yana $10 foyda bo'ladi. Agar narx 4.18 dan qaytadigan bo'lsa, pastga 4 lotimiz $40 plyusda, 2 lot 0.0, 1 lot $10 minus, men 1 lot $20 minus, $30 minus bo'ladi, $40 plyus bo'ladi, bizda yana $10 plyus. Bu nima degani? Bu har bir qadam bitta tushganda atigi $10 foyda qilasizlar. Ya'ni pribel shumi? Bo'ldi, foyda qilasizlar. Buni yaxshi tomoni lot kam. 1 lot, 2 tur marja kam bo'ladi, bu foyda stabil bo'ladi. Xuddi shunaqa qilib ishlasanglar bo'ladi. Bu bozordagi algoritm va bizga yaxshi tomoni bozor mana bu ko'rinishda ketib turib pastga razvorot qiladigan bo'lsa, masalan, biz sizlar mana bu yerdan Fibonacci tortinglar misol uchun. Mana bu joyga kelib turib razvorot qilish kerak. Aytaylik, mana bu yerga kelib turib razvorot qilayotgan bo'lsa, endi shu razvorotni o'zida ham ob'yom o'sha aro trade bo'ladi. Mana shu yerda ob'yomni o'rganib qolganman-da, chunki bitta strategiya ob'yom, ikkinchisi martingale qo'shilganda aro trade qilganman. Shunaqa qilinadi. Razvorotda ketaveradi, farqi yo'q. Ketma-ket razvorotga ketaveradi. Bozor qaysi tomonga yurishini qat'iy nazar foyda qilaverasizlar. Strategiya mana shundan iborat edi. Ana endi hozir praktikaga o'tamiz. Misol uchun aytaylik, sizlar tillarni yaxshi ko'rasizlar, любой parada ishlatasizlar. Asosan dollar parada ishlatadi. Masalan, tillada yarim soatlik, aytaylik, yarim soatlik. Misol uchun mana shu joyni o'zida bizda narx nima bo'lyapti? Tepaga ketyapti narx. Mana misol uchun narx tepaga chiqdi, tushdi, tepaga chiqdi, tushdi, tepaga chiqdi, tushdi, yordi. Ikkita zonani mana bu yorib qo'ydi. Ikkita zonani yorgandan keyin biz mana bu tanadan eng tepa izgichini tortamiz. Bu yerda narx 1.68 ga bormaganda 0 ni yorib qo'ygan. Qoidamiz bo'yicha 0 ni yorgan bo'lsa kirmaymiz. Bu atmen. Undan oldingi razvorot qayerda? Mana bu yerdagi undan oldingi razvorot. Demak, narx tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, yordi. Mana bu tana mana bu yerdagi ikkita zonani yorib qo'ygan. Biz qiladigan ish mana shu tanadan Fibonacci'ni olamiz, pastga tortamiz va o'ng tomonga bundoq suraman. Tak, masalan 1.6 keldi. Bizani bitta sellimiz bor. Bitta sellimiz bor. Narx tepaga bundoq chiqdi, mana bu o'zi ishlab bo'pti. Mana 1.68 dan pastga tushib 1 ga tegib ketibdi. Endi tasavvur qiling, mana shu yerda bu tushmagan desak, bitta sellimiz bo'lsa, narx 2.68 dan 1.68 bitta tushgan. Mana shu yerda mana bittaga bizani 2 lotimiz foydada $20 bo'ladi, 1.68 bir lotimiz yopiladi 0.0 ga, shu joyda $20 foyda qolamiz. Strategiya shundan iborat. Misol uchun mana pastga tushyapti, mana bitta razvorot aniqlaymiz.
Mana pastga tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi. Shu joygacha bu 3 dan ko'ra bu 3 past, bu 3 dan ko'ra bu 3 past, bu 3 dan ko'ra mana bu 3 past. Bitta yetimcha bitta zona hisoblanadi. Esingizdan chiqarmanglar. Buni aniqroq gaplashganmiz. Past, lekin mana shu joyda bittada yordi mana. Bundoq chiqdi-da. Yashil yordi. Yashil nechta zonani yordi? Yashil bitta zonani yordi. Bizga ikkinchi zona ham kerak. Va undan keyin narx pastga tushib, chiqib, tushib, chiqib, tushib, chiqib, mana bu yerda mana bu yerda yashil zonani bu yoryapti. Mana yashil zonani bu yoryapti, lekin ungacha minimum o'zgargan. Minimum o'zgarib bo'lgan. Ana qoidamiz bor, eslarda bo'lsa, minimum o'zgarishi mumkin. Bu 3 dan ko'ra bu 3 past bo'lgani uchun minimum o'zgargan. Mana shu tanasidan eng pastki minimumni tortamiz. Mana shu yerda ikkinchi ob'yom bor. Bu 1.68 dan qulab bergan pastga. Mana bu yerda kichkina ob'yom, mana bu kichkina ichki bo'lgan ob'yom mana bu yerda qulab bergan, tashqi bo'lgan ob'yom bu yoqda qulab bergan. Ikkalasi ham ishlagan. Keyingisi, misol uchun bu razvorotda, любой razvorot qizig'i yo'q. Razvorotga ketaveramiz. Xo'p, narx mana bundan chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi. Hamma uchlar bir-biridan tepada mana. Hamma uchlar bir-biridan tepada. Mana bu joyga kelgandan keyin narx pastga tushdi, chiqdi. Bitta zona yorildi. Mana bu zonani, mana bu zona yordi. Keyin bitta o'zi zona hosil qilyapti, uni yoryapti. Demak, mana bu hozir o'chiramiz. Mana bu 3 ni, mana bu 3 yoryapti, bu 3 ni yoryapti, mana bu qizil. Mana bu qizil yoryapti. Biz mana shu qizil tanasidan eng tepa izgacha tortamiz. Narx 1.68 dan tepaga qaytgan. Mana shunda foyda qilib olamiz. Chiqib ketamiz. Endi undan oldingi razvorot. Misol uchun narx pastga tushdi, chiqdi, tushdi, tepaga chiqdi, tushdi, chiqdi. Xo'p, bu 3 dan ko'ra bu 3 past, bu 3 dan ko'ra mana bu 3 baland, balandni yorgan mana bu. Shunda mana bu switcha bitta zona, ikkita zona yoryapti. Mana shu tanasidan eng past izgacha tortamiz. Mana bu izgacha. Narx 1.68 dan qulagan. Bu yerda ham foyda, shuni yopasizlar foydani. Ana endi undan oldingi razvorot, mana bu razvorot. Narx tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, yordi bitta. Bitta zonamiz mana bu zona yorildi. Ikkinchi zonani kutishimiz kerak. Ikkinchi zona mana bu yerda. Narx pastga tushib yordi. Mana bu switcha bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta zonani yoryapti bittada. Lekin biz ikkita zona yorsangiz yetadi, lekin beshta zona yoryapti. Nima? Mana buni tanasidan eng pastki izgacha tortamiz. Вот. Narx 1.68 yetmasdan qulagan, sababi 0 ni yorib qo'ygan. Mana bu yerda 0 yorilgan. Minimum bor, 0 yorilgan, 0 yorilganligi uchun sizlar kirmaysizlar. Bizda foyda ham yo'q, zarar ham yo'q. Endi mana bu razvorot, bu razvorotda qilsanglar ham bo'ladi. Narx tepaga chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, flat. Bitta yorildi. Mana ikkita zonani mana switchani o'zi yorib mana. Bitta zona, ikkita zona. Mana shuni o'zi yorgan. Biza qiladigan ish mana shu narsadan eng tepagacha tortish. Chunki bitta zona bilan ikkita zona. Mana bitta qizil switch bitta zona, ikkinchi qizil switch bitta zona. Ikkita zonani bu yoryapti. O'ngga bunda o'tkazamiz. Narx 1.68 dan tepaga ketgan. Bu yerda ham foyda. Bundan oldingi razvorot, mana bu razvorot ketdik. Narx tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi. Bu zonani mana bu zona yordi. Ungacha ham o'zi mana bunday kichkina zonalar hosil qilib turib, mana bu yerda yoryapti. Biz qiladigan ish mana bu yorgan zonadan bu eng past minimum mana bu yerda. Nega bunga tortmadim? Sababi bu 3 dan ko'ra bu 3 katta, bu 3 dan ko'ra bu 3 katta. Agarda mana bu 3 lardan birortasi izi uzun bo'lganda edi, o'sha izga tortgan bo'ladi. Xo'p, mana endi nima qilamiz? O'ngga suramiz mana bu yerdan. Narx 1.68 dan pastga qulab bergan. Foyda chiqib ketasizlar. Bir marta ishlatinglar, ikkinchi marta ishlatmaysizlar. Endi keyingisi. Mana bu razvorotdan ishlaymiz. Narx tepaga chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, yordi. Mana bu tegini bu yordi. Yorgan bu. Demak, bitta zona, ikkita zona yoryapti mana bu switcha. Mana switchadan eng tepasigacha tortamiz. Bu yerda narx mana bu joyda ishlab bo'lgan o'sha. Bunday qiladigan bo'lsak, 1.68 kelganda tepaga 1 gacha ishlab bo'lgan. Shu foyda bilan chekitaverasizlar. Endi bu razvorot. Narx tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, yordi. Bitta zonani, ikkinchi zona yordi. Ikkinchi zonani yorgan switchni topishimiz kerak, bu mana bu yerda. Mana bu switch yorolmagan. Mana bu tanadan mana bu izgacha tortamiz. Xo'p, bu yerda minimum o'zgardi. Nimaga? Chunki buni o'chiramiz. Minimum o'zgardi nimaga? Mana bu 3 dan ko'ra bu 3 katta, bu 3 dan ko'ra bu 3 katta edi, bu 3 dan ko'ra bu 3 past bo'lib qoldi. Mana bu yangi minimum bo'lib qoladi. O'shaning uchun maksimum o'zimizda mana bu switchani o'ziga tortaman mana shunday qilib. Bo't mana. Ana endi mana shu joyda martingale ishlaydi. 1.68 olgan selilar minusda turibdi, 2.68 olgan selilari bor. Narx pastga tushib biroz tegishi bilan yopib borasiz, lekin birgacha keladi deb o'tirmanglar. 2.68 dan biroz tushdimi? Bo'ldi. Bitimlar yopiladi. Все, biz bozordan chiqamiz. Mana ikkita bitim mana bitta yopildi. Foydada.
Endi undan oldingi razvorot. Undan oldingi razvorot mana bu yerda bo'lgan ekan. Tak, mana narx tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, yordi tepaga. Tepaga yordi. Lekin narximiz pastga tushib, ikkinchi zonani yorishni o'rniga mana pastga tushib ketib qolibdi. Pastga tushib ketib qolibdi. Bu VAK strategiyasi bilan keyin o'tamiz. O'sha bo'yicha tepaga ketgan. Unda bizda foyda ham zarar ham bo'lmaydi, chunki 0 nuqta yorilgan bo'ladi. Endi mana bu joyda. Mana narx mana bu yerda hisoblaysiz, mana bu yerda tushdi, chiqdi, tushdi. Bu 3 dan ko'ra bu 3 past. Ikkala 3 ni yora olmagan hech nima, yormasa 0 nuqtani yorib qo'ygan. Bu yerda yana bizda foyda ham zarar ham yo'q. Ana endi ikkinchi qiladigan ishimiz mana news qayerdan qaytishini sizlarga signal mana shunda bo'lgan. Mana qaranglar. Narx tepaga chiqqan, tushgan. Tepaga chiqqan, pastga tushib ketdi. Bitta zona mana bunday suramiz. Bitta zona, ikkita zonani yorayotgan svichamiz mana bu uzun svicha. Biz qiladigan ish mana shu news chiqqandan mana bu tepadan eng tepasigacha tortish. Ko'rgan bo'lsanglar mana narx bundoq o'tamiz. Вот mana. 1.618 da narx bundoq qaytib kelib, immini tegdi 1 ga. 1 ga tekkandan keyin уже mana bu yana tekkan ekan. Mana pastga tushib, chiqib tekkan. Biza mana bu yerdan buy olishimiz kerak edi, mana bu yerga yopishimiz kerak edi. Lekin 3 kun yetib borgan. 3 kundami? 4-fevral news tugagan. 6-fevralda kirgan bo'lsanglar ham yetib kelgan mana bu yerda 9, 3 kun yetib kelgan. 3 kun yetib kelgani bilan sizlarni bitimida mana bu yerda olsanglar 1873 pips, 1187 punkt. Bir lot bilan 1873 dollar bo'ladi 3 kunda. Bu aniqlik, oddiygina aniqlik. Men bu Aro Trade strategiyasi deb nomlaganman. Strategiya bo'yicha turasizlar. Любой разворот. Misol uchun men bu razvorotda ham. Qani, mana. Pastga tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi. Bitta yorildi, ikkita yorildi. Mana bitta zona, ikkita zona yorgan sevichi mana bu. Olamiz. Buni tanasidan bungacha tortamiz. Вот mana. Xo'p, qaranglar mana. News turi 618 dan pastga yorib o'tib ketgan, qaytmagan u degan savol tug'iladi. Bizda qoida bor edi. Bitta zina ishlasa bo'ldi. Hozir mana shu narsani M30 da M5 ga o'tadigan bo'lsam, 1.618 dan narx tepaga bitta chiqib tushgan bo'ladi yoki 3.618 bitta chiqib tushgan bo'ladi. Buni sizlar ko'rib tekshirishlar mumkin. Mana hozir 5 minutga o'tamiz. News chiqqanda bilsanglar, narx bitta tepaga chiqib tushgan bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda bitta tepaga chiqqan, lekin yetib bormagan. Qaysidir zonda mana bu yerdan chiqqan ekan. 5.618 dan ketgan, to'g'ri, esladim. Bu 5.618 dan ketgan, mana imindan. Mana 5.618 dan 4.618 ga yetib borgani bu. 5.618 faqatgina newsda bo'lishi mumkin, boshqa payt bo'lmaydi. Imini 5.618 dan 4.618 ga yetib boradi. Agar 5.618 ga qaytsa 40 dollar emas, 80 dollar foyda qilasiz. Bu endi bir marta bo'lgan. Bu bir marta bo'lgan. Istoriyada boshqa yo'q. Yaqinda bo'ldi. Bu holatda news chiqqan, ketma-ket chiqqan, ham non-farm chiqdi, orqasidan ana nargisi bor edi-yu, PMI mi birga chiqdi. O'sha ikkalasi teng chiqqanda news payti shunaqa bo'lgan. 5.618 dan 4.618 bittada chiqib bergan. Lekin исторически 5.618 ga bormagan boshqa hollarda, hammasi 4.618 ga yetib borganda pastga qulagan. Va qoida bor. 4.618, 3.618 bu news chiqmagan holatlarda ekstrem sell degan. Agarda bozorda news yo'q paytda bozor o'zidan o'zi tepaga ketib 4.618 ga yetib boradigan bo'lsa va birorta откат bermas qaytib boradigan bo'lsa, bilib olinglar, 4.618 dan keyin narx quriydi, pastga oqib ketadi. Bu ekstrem sell degan. Xullas, har bitta razvorot qizig'i yo'q, любой razvorotdan foyda qilsanglar bo'ladi. Bu mana shu strategiya bo'yicha. Misol uchun mana bu yerda o'zida. Mana narx tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi. Mana bu svicha bitta, ikkita, uchta zonani yoryapti. Mana shu tanadan eng pastgacha tortsalar, bu yerda yetib kelganmi? Bu yerda 1.618 yetib kelmabdi-da, 0 yorib qo'ygan. 0 yorib qo'ygan bo'lsa kirmaysalar. Undan keyingisi mana bu yerda. Narx tepaga chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, yordi. Bitta zona, ikkita zona yorayotgan mana bu qizil. Biz qiladigan ish mana shu qizil tanasidan eng tepa izgacha tortamiz. Bu yerda qatdan qaytgan? Bu yerda hali qaytmaganmi? Men bitta qaytganmi? Men noto'g'ri tortib qo'ymadim ishqilib. Bitta 3, ikkita 3, yo'q, to'g'ri tortdik. Bittadan ikkita yordi. Men bitta hozir ko'ramiz. 5 minutlik o'tamiz. Bu yerda 1.68 ishlab bo'lgan ekan o'sha.
Bu yerda уже mana bu yerda 1.618 dan tepaga уже 3 mana ishlab bo'lgan ekan. 1.618 ishlab bo'lgan. Men hozir mana tanasini to'g'ri qo'ysam, mana tanasini to'g'ri qo'yamiz. Izini pastga qo'yamiz. Eng oxirgi maksimum mana bu. To'g'ri. Eng oxirgi minimumga qo'ydim. 1.618 dan bitta qattiq ishlab bo'lgan ekan bu yerda. Kichkina tarifini ko'ring, katta tarifini ko'rinmagan. Agar bozorda o'tirsanglar o'z bilasizlar bu narsani. Bozorda o'tirsanglar buni sezasizlar o'zingizlar. Tak, keyingisi. Misol uchun mana bu bitta. Narx pastga hozir narx pastga tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, bitta yordi. Bitta zona, ikkita zona, yorgan joy mana bu tanadan eng pastgacha tortamiz. Mana o'chib tursa. Bo'tmi? Men bizga tortdim eng oxirgi minimumga. Endi ko'ramiz. Narx 1.618 ga chiqqanda 1.618 dan pastga newslar chiqib pastga qulagan. Agarda mana shu joyga kirib olgan bo'lganlarda sizlar ishlab olardingiz, yana 1318. Bu bitta M30 da emas. 4 soatlikda ham bor, 5 soat, 1 kunlikda ham bor, hammasida bo'ladi. Misol uchun mana 4 soatlik. Mana bitta ob'yom bo'lgan. Misol uchun 4 soatlikda hozir narx tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi. Bu zona yordi. Bitta yordi. Undan keyin narx mana pastga tushyapti-da. Mana bu yoryapti. Ikkita zona yorgan joyimiz mana bu switcher. Mana bu zonani, bu 3 ta zona yorgan. Mana shu yerda olamiz, pastga minimum tortamiz. Biz 10 ga. Mana 1.618 dan o'tib qaytib kirib birga tekkan. Mana shuni o'zi foydalanib olamiz. Chiqib ketamiz o'zlaridan. Teskari ob'yom ham hammasi birinma-ketin ishlar farqi yo'q uni. Pastga tushdi, chiqdi, tushdi, ikkita zonani mana bu yordi. Mana yorgan switchning tanasidan eng pastgacha tortamiz. Buni 10 ga suramiz. Bizda 1.618 dan minus 1 lotimiz bo'ladi, minus turadi. 2.618 dan narx 1.618 tushganda ikkalasini yopasizlar. Bir lotinglar 0 ga yopiladi. Ham 2.618 dagi 2 lotinglar mana agar 2 lot ochgan bo'lsa 4420 dollarga yopilgan bo'ladi. 4420 dollarga u yopilgan bo'ladi. Как shunaqa. Tak, hozir men chatni mana звук yoqaman, mikrofonni любой bitta para aytasizlar, time frame aytasizlar, o'shanga kirib tekshiramiz. Bemalol so'rasanglar bo'ladi. Men anaqani yoqdim mikrofonni. Euro GPay deb ko'rsatib Qaysini? Euro GPay. Euro GPay. GPay mi? Qaysi biri? Euro GPay. Bilasizlar, birinchi gapinglar menga yetib kelmaydi. O'shaning uchun iloji bo'lsa 2 marta ketma-ket qaytaringlar. Euro GPay deb ko'rsatib bering. Euro GPay. Euro GPay bo'ldi hozir. Euro GPay. Qaysi time frame ni ko'ringlar? 15 minutlik. 1 soatda ko'raylik, 1 soatda 15 minutda kichik bo'lib ketadi, spread katta bo'lib ketadi. Xo'p, bittasini ogohlantirib qo'ying. Bu strategiya ko'proq dollar paralar aralashganga ishlaydi. GPY lar ham ishlaydi. No, bitta nosi bor. GPY paralar bir tomonga yursa, juda ham uzoq yuradi. O'shaning uchun dollar ishlashga maslahat beraman. Chunki dollarda mana tushib chiqish juda ko'p. GPY paralar bir tomonga ketsa uzoq ketadi. Demoqchi bo'lgan ishlaydi strategiya. Prosta GPY paralarda 3.618 yoki 4.618 zonaga borish tezroq. Dollar paralarda unga borish juda kamdan kam, ko'proq 1.618 va 2.618 qulaydi. Mana 1 soatlik. Hatto kimni tug'ilgan kuni qachon? Tug'ilgan kunlar aytinglar, o'sha kundan boshlab tekshiramiz. Biznikidan bo'lsak, qaysi kuni tekshiramiz? Aytinglar men kuni. Tug'ilgan kunlar bormi? Yaqin o'rtada tug'ilgan kuni bo'lganlar. 7-dekabr. 7-dekabr. Switchamiz yetamiz? 7. Bo'ldi, 7-dekabrdan boshlab tekshiramiz. Mana 7-dekabr. Xo'p, mana. Olamiz. Pastga tushdi, chiqdi, tushdi, bitta yordi. Mana bu kichkina zonani mana bu yordi, lekin ikkinchi zona yora olmadi. Mana bu switchi 1, 2, 3 ta zonani yoryapti. Biz qiladigan ish mana bu tanasidan olib, eng pastgacha tortamiz. 10 ga suramiz. 10 ga. 1.618 dan qaytmagan, 2 dan qaytmagan, 3 dan qaytgan. 3 dan qaytgan extreme sell degani immana 3.6 tekkanda pastga oqib ketgan. Lekin biz birgacha ham tushunib kutib o'tirmaymiz. 3.618 dan 2.6 yetib keldimi bo'ldi, bitimlar yopiladi. Keyingisi razvorot. Tak. Olamiz. Mana tepaga chiqqana, tepaga bitta, ikkita, uchta chiqdi. Pastga primoy yorgan, bitta zona, ikkita zona. Buni yorgan switch mana bu qizil. Mana bu qizil bor. Mana bu yorganmi? Yo'q, bu yormagan. Mana bu qizil ekan. Bu qizildan endi bizgacha qo'yamiz va istoriyani men 10 ga o'tkazaman. Tak, bu 0 ni yorib qo'ygan ekanman. Ko'rdinglar? 0 ni yorib qo'ygan. Bu yerda 1.618 bormagan. Bunda foyda ham yo'q, zarar ham yo'q. Bu necha? Bu yoqdan qaraymiz endi. Narx pastga tushdi, chiqdi, tushdi, bitta zona yorildi.
pastga tushdi, ikkinchi zona yorildi. Mana bu zonani mana bu switch yoryapti, bu zonani bu switch yoryapti. Ikkita zona yorildi. Endi biz qiladigan ish ikkinchi zona yorilgan joydan kirish. Mana bu qizil switchni mana bu yashil yoryapti. Yorgan tanadan impasini tortamiz, o'ngga suraman. Вот stop. 1.68 selimiz bor, birga tushdi, o'sha foyda chiqib ketamiz. Endi mana bu yerda o'zi ham razvorot bor, kichkina razvorot bor. Narx tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, hammasi birdan past. Bu yordi. Ikkinchi zonamiz mana bu. Buni yorgan switch mana bu ko'k. Mana shu ko'k tanasidan eng pastigacha tortaman. 1.68 tushgan. Bu yerda yana bitta bor. Bu ham ishladi. Endi teskari razvorot ishlaymiz. Narx tepaga chiqdi, tushdi, chiqdi, yordi. Mana kichkina zona, bu kichkina zona yorgan. Buni yorgan mana katta zona, katta switch. Katta switchning tanasidan eng tepasigacha tortamiz. Narx 1.68 kelib qaytib ketib qolgan. Bu yerda ham ishlagan. Endi pastdagi razvorot bo'yicha ishlaymiz. Mana narx tepaga chiqdi, tushdi, chiqdi, yordi. Mana bitta zona, ikkita zona yorgan switch mana bu qizil. Qizilni olamiz tanasidan, eng tepasigacha tortamiz. 1.68 dan qaytib ketgan. Bu ham ishladi. Keyingisi pastki razvorot bo'yicha ishlaymiz. Mana pastga tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi. Hamma uchlar bir-biridan pastga ketyapti. Mana bu yerda bu uchdi, mana bu yordi. Uni yorgan switch mana bu. Buni o'chiramiz. Mana bu yerdan yorgan eng oxirgi minimum mana bu, eng kichkina minimum bu. O'ngga bundan o'tkazamiz. Tak, bu 4618 dan bitta qulagan ekan mana. Men bundan qulamagan, bundan qulamagan. 4618 chiqqanda bitta qulagan, 2618 sal yetmay qoldi, lekin biz qoidamiz bo'yicha 4618 dan keyin mana bu yopishimiz kerak. 3618 yetib kelgandan keyin. Undan keyin narx yana 4618 o'tib, 5618 tushib, extreme sell yana mana. Bu bizga u kerak emas. Bizga kerak narsa bitta zona. Bo'ldi, foyda olamiz, chiqib ketamiz. Endi bu yoqqa stop loss qo'yilmaydimi? Yo'q, stop loss umuman qo'yilmaydi. O'shaning uchun faqat foydali bo'ladi-da bu. Stop loss qo'yilmaydi. Stop loss qo'ysangiz zarar qo'yasiz. Keyingisi mana tepaga chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi. Bitta yordi. Mana bu zonani bu yordi. Buni yorgan switch mana bitta. Olamiz, mana yorgan switchni eng tepasigacha. 3.68 dan keyin bitta qaytganiga mana shu to'zni foyda olamiz, chiqib ketamiz. Undan keyin 3.68 dan keyin tepaga o extreme buy, tepaga uchib ketgan, biz u kerak emas. Bitta zona yurdimi, bo'ldi, yetadi. Любой razvorot farqi yo'q. Любой razvorot ishlaveradi. Ketma-ketga ishlaveradi. Siz bozorda patron kutmaysiz, newslarni kutmaysiz yoki qanaqadir bir narsa shakllanishini, quyum shakllanishi kutib o'tirmaysiz. Razvorot bo'ldimi, bo'ldi, foyda. Masalan, mana bitta o'zidan foyda qolsangiz bo'ladi. Mana razvorot ko'rasizlarmi? Narx tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi. Bitta zonani bu yordi. O'zi bitta zona hosil qilib bu yoryapti. Mana bu yorgan switchning tanasidan eng pastki izgacha tortamiz. Bu yerda hozir mana o'chirib olaylik, minimum bitta ko'rib olaylik. Tak. Tushdi, chiqdi. Minimumni mana. Minimum tana. Bu yerda mana men to'g'ri yemadi. 3.68 dan 2.68 ga bitta qulab bergan. Foyda olamiz, chiqib ketamiz. Kerak emas. Agar uspet qilmay qolsanglar, men 4.68 dan bitta qaytib bergan ekan. Bo'ldi. Bitta zona olamiz, chiqib ketamiz. Mana GPA parallel tepaga polni uchishini bilib oldinglarmi? Strategiya ishlaydi. Strategiya ishlaydi. Prosta GPA parallel ko'ryapsizlar, 1-2 dan emas, ko'proq 3 va 4 dan qaytadi. U marjani yeb qo'yadi. O'shaning uchun dollar yaxshi. Dollar parasi zo'r. Dollar para tez yuradi mana bunaqa. 1dan 2 dan tez qaytadi. 4 bilan 3 ga kamdan dollar yenni ko'raylikda. Qaysini ko'raylik? Dollar yen. Axborotga boya ko'rsatdingiz-ku. Qaysi anaqada simulyatorda qilib bering, bitta simulyatorda daily-da ko'rsatdingiz. Nima qaysi parani ko'ramiz simulyatorda aytinglar. Dollarli farqi yo'q. Dollar yenda farqi yo'q aytinglar. Dollar yen. Yana juda uzoq yuradi. Dollar bilan pound ko'raylik. Funt ko'ramiz. USD pound. Ustoz. Funt sterling pound kunlik o'tamiz, simulyatorga o'tamiz. Menga endi bitta sana aytdi. Qaysi sanadan ko'p tekshiramiz? 20 dekabr. Nima deysiz? 20 dekabr. 20 dekabr olamiz. 20 dekabr tez kelib qoladi, kichkina yuradi. Bo'lmasa bunday qilasiz. 2019-yilda 20 dekabr bo'ladimi? Ko'proq ko'rishimiz uchun. Bo'ladi. Bu D1 time frame-da bitta switch bir kun bo'ladi. 20 dekabrdan beri bo'lsa 90 ta switch bor xolos. Tez yo'q qoladi. Bo'ladi. 20 dekabr qiling. Bo'ldi, 2019 qilamiz bo'lmasa. 2019-yil 2019-yil dekabr 20 dekabr belgiladim. O'tmadi. Endi buni o'chiramiz. 24 dekabr
16 17 mana 20 dekabr. Simulyator olamiz. O'chirdim mana. Simulyator o'chirdim. 20 dekabrdan boshlab 2019-yildan biz tekshiramiz объемni. Demak, xo'p, ujmamti bor ekan mana. Olamiz. Tepaga chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi. Bitta ikkita zonani yorayotgan switch mana bu. Mana tanani buni bittan o'zi yoritdi mana. Bitta zona, ikkita zona. Mana shu ikkitani yorgan switch mana qizilni o'zi. Biz qiladigan ish mana shu qizildan eng tepagacha tortamiz. Ana endi davom etamiz. Stop. Mana 3x qo'yma, mana shu 1x qo'y. Ketdik. Bizda hali bayimiz olgani yo'q. Mana men bitta tortganman, lekin hali 1.6 yetib kelgani yo'q. Hali bay olingani yo'q. Bizda bayimiz 1.8 da. Tak, tushursin. Stop. Teskari объем bo'lyapti mana shu o'zida. Teskari объем. Mana narx tushgan, chiqqan, tushgan, chiqqan, tushgan, bitta yorildi. Agarda mana bu switch yorilsa yoki o'zi bitta zona hosil qilib yorsa, teskarichaning объем tortsa ham bo'ladi. Endi kutamiz mana. Bitta zona hosil qildi, pastga tushdi, yorarmikan? Yo'q, yora olmadi. Stop. Mana. Ko'rdinglar, bitta zona, ikkita zona yorgan switch mana bu. Teskari объем ham paydo bo'ldi. Eng pastki minimum mana bu. Stop. Bu yoqqa borsa sel olamiz, bu yoqqa borsa bay olamiz. Ikkita объем bir-biriga teskari, lekin hali bir-birini yorib qo'ygani yo'q. Stop. Mana bu joyda pastga yordi, ko'rdinglarmi? Pastga yordi, 0 nuqtani yorib qo'ydi. Mana shu объем atmagan. Bu объем atmagan. Endi mana bu qizil switchani o'zi bitta zonani, ikkita zonani yordi. Buni tanasidan mana bizga tortamiz. Ikkinchi объем hosil bo'ldi bizda. Stop. Mana bu 1.618 ni biza oldi. Bundoq suraman. Bayimizni oldi. Mana bu eski 1.618imiz. Mana buni olmadi hali. Tanasi to'g'riladim ish qilib. Xullas, kichkinamizni 1.618 yetib kelmadi, kattamizdan 1.618 olib tepaga ketyapti bu hozir. Kichkinamizni hali 1.618 yetib kelgani yo'q. Ana endi ikkalasiga ham yetib keldi. Ikkalasiga ham yetib keldi. 1.618 ikkalasi ham to'liq olingan. Bittasi eskitda olindi, yurdi tepaga, biriga yetib kelgani yo'q, pastga qaytib ketdi, lekin mana kichkinamiz ham 1.618 olindi. Mana bu joyning o'zida ham объемlar bor. Mana mamlakatlarning o'zida ham объемlar bor, ularni men hisoblamayman. Mana shularning o'zida объем bor. Hozir chakka-shok ketib qoladi. Mana shu o'zida ham объем bor. Qaranglar, bitta zona, ikkita zona yoryapti, 3 ta switch. Mana shu o'ziga ham объем tortsa bo'ladi. O'ziga. Stop. Mana shu kichkinamizni 0 nuqtasi yorildi. Bu admin. Stop. Mana bu kichkinamizni 1.618 dan 1gacha bordi, ko'rdinglarmi? 1.618 dan o'tgan, qaytib kirdi, 1gacha tegib bo'ldi. Bu ishlar bo'ldi. Bu yerda qilingan foyda hozir mana 1.618 ga, mana 1gacha. 134 132 punktmi shunaqa. Buni olamiz, o'chiramiz. Bu ishlar bo'ldi. Endi kattasi qoldi. O eski paytdagi qism. U qoldi. Uni ko'ramiz. Bu ham ishlar bo'ldi. Bu ham 1.618 ga qaytib berdi. Ikkitasi ishlar bo'ldi. Endi teskarichaning объем hisoblaymiz. Xo'p, bu zona yorgan ekan, mana bunaqa bo'lgan. Narx pastga tushdi, chiqdi, tushdi, yordi. Yorgandan keyin o'zi bitta zona hosil qilib yana yoryapti. Biz qiladigan ish bitta ikkita zona yorgan switch mana bu. Olib pastgacha tortib qo'yamiz. Bu keyingi объемimiz. Bu pastga ketdi. Stop. Mana shu yerda 0 nuqtani yorib qo'ydi. Bizda foyda ham, zarar ham yo'q. 1.6 yetib bormagan 0 nuqtani yorib qo'ydi. Pastga oqdi, pastga 2020-yil mart oyida pastga juda chiroyli oq bergan ekan. Bu yerda hozir объем yo'q, hech qanaqa объем yo'q, chunki tepada объем shakllanmagan. Mana bu yerda объем bo'lishi mumkin. Mana объем shakllanyapti. Nimaga объем shakllanyapti? Narx pastga tushganda, chiqqanda, tushganda yordi mana. Bitta zona yorildi. Bizga ikkinchi zona kerak. O'zi bitta zona hosil qilib yorishini kutamiz. Bitta zona hosil qilyapti. Tepaga yorsaki bo'ldi. Mana shu yashil bo'lsaki tepaga yora olmayapti. Minimum o'zgardi. Bundan pasib qoldi. Minimum o'zgardi. Stop. Xo'p. Bizda bitta zona yorildi, ikkinchi zona yorildi. Mana bu yerga mana yorildi.
Lekin minimumimiz o'zgardi. Nimaga minimum o'zgardi? Sababi bundan ko'ra baland, bundan ko'ra mana bu yashilniki baland, lekin yashildan keyin mana bu past bo'lib qolgan. Oxirgi minimum bunga ko'chib qoldi. Shuning uchun biz majburmiz hozir mana bunaqa qo'yishga. Minimum ko'chdi. Mana bu ikkinchi zona yorgan switch mana bu. Stop. Mana shu yerda ham teskari ob'yom bo'lgan. Chiqdi, tushdi. Chiqdi, tushdi. Ikkalasi teng. Chiqib, tushib, mana bu qizil switchning o'zi ikkita zonani yoryapti. Buni olamiz, tanadan eng tepasigacha tortamiz. Ha, buni 1.618 ga keldi mana. Buni 1.618 ga keldi hozir. Ishladi. Buni 1.618 ishlab bo'ldi. Buni o'chiramiz. Stop. Mana endi yana bor. Teskarisi. Pastga tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, yordi. Bitta zona, ikkita zona yoritgan mana bu switch. Buni tanasidan eng pastgacha tortdim buni ham. Ana endi kutamiz. Stop. Teskari ob'yom hosil bo'ldi. Mana narx chiqdi, tushdi, chiqdi, yordi. Mana bu zona yordi-da, o'zi bitta zona hosil qilib yoryapti. Ikkita zona yorildi mana bu joyda. Bu teskari ob'yom bo'ldi. Mana tanadan eng tepasigacha tortamiz. Hozir ikkita ob'yomimiz. Bittasi admin bo'ldi-da o'shanda. Hali admin bo'lmadi. Hali 0 ni yormadi, hali 0 ni yormadi. 0 ni yorsa keyin admin bo'ladi. Mana 0 dan sal teparoq turibdi. Bo'ldi, 0 ni yordi. Mana bu admin. 0 ni yorib qo'ysa admin. Bizda endi bitta tepada, bitta pastda qoldi. Ikkalasidan biri ishlaydi, qaysi bir 0 ni yorsa o'sha admin bo'ladi. Stop. Mana bu 0 yorildi mana. Mana bu 0 yorildi, bu admin. Bizda bitta ob'yom qoldi hozircha. Stop. Endi teskari ob'yom bo'lib qoldi, teskari. Mana narx pastga tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi, yordi. Keyin pastga tushib o'z zona hosil qilib yoryapti. Bitta zona, ikkita zona yorilgan joy mana bitta. Ya'ni ob'yomga teskari ob'yom paydo bo'lyapti mana shu yerda. Mana. Endi yana kutamiz. 1.618 ushadi. 1.618 ushadi. Stop. Mana bu 0 yorildi. O'chiramiz. Bu 0 yorildi. Mana bu 1.618 selimiz bor. 2.618 chiqsa ham sel olishimiz kerak, 2 barobar qilib. 2.618 ham ushadi. Uje tek profit oldik. 2.618 ga ushadi-yu, qaytdi. 1.618 ni yopamiz 0 ga, 2.618 ni yopamiz foydaga. Uje bu yerda foydamiz bor. O'chirib olsa ham bo'ladi. Endi yana kutamiz ob'yomni. Hozircha tepaga ketyapti narx, pastga razvorot qilyapti. Mana bitta zona yorildi. Ikkinchi zona hosil qilib, agar buni yorsa hozir mashina tortamiz. Stop, yorildi. Narx tepaga tushdi, chiqdi, tushdi, chiqdi, tepaga, pastga chiqdi, tushdi. Bu zonani mana bu yordi mana. Bular hammasi bir-biridan tepada edi. Yordi, yorgandan keyin tepaga chiqib yana bitta yoryapti. Bitta, ikkita zona yorgan switch mana bu. Shu switchning tanasidan eng tepasigacha tortamiz va kutamiz. Stop. Teskari ob'yom paydo bo'ldi, teskari ob'yom. Ya'ni tushayotgan narx, mana bundoq tushib, chiqib, tushib, chiqayotgan narx tushib, chiqib, yordi. Mana bu bitta zona, ikkita zonani yoritgan switch mana bu yashil. Mana shu yashil tanasidan eng pastgacha tortamiz. Mana. Yana ikkita ob'yom bir-biriga teskari bo'lib qoldi. Bu yoqqa borsa, u yoqdan sel olamiz, bu yoqqa borsa, bu yoqdan bay olamiz. Xo'p, bittasidan 1.618 ushaldi. O'roq usib turaman. 1.618 ushaldi. Stop, mana bu 0 yorildi. Mana bu 0 yorildi. Bu admin. Buni 0 ni yorib qo'ydi. Endi mana bu yerda yana bitta ob'yom bo'ldi. Ichki ob'yom. Narx tushgan, chiqqan, tushgan, yorgan. Ikkita switchni yorgan, ikkita zonani yorgan, mana bu switch eng pastgacha tortish kerak buni. Olamiz. Mana tortamiz. Bundan bu kichkina, bundan bu kichkina. Eng oxirgi minimum ko'chib mana bu yerga mana. Mana bu zona, mana bu 3 dan ko'ra mana bu kichkina bo'lgancha eng oxirgi minimum bitta ko'chdi.
Bu yerda o'zi ishlab bo'lgan. 1.618 dan 1gacha tushib bo'lgan. Bu o'zi atmay, u ishlab o'tib ketgan. Biz hozir kattamiz qoldi. Ichki emas, kattasi qoldi. Kattasi ishlab bersa bo'ldi shu bilan. 1.618 selimiz bor. 2 dan yana selni oldik. 3 ga qarab ketyapti. 2 ni 6.8 test qildi, uni yora olmayapti. Tepaga ketyapti hali ham. Qaytib kirish kerak. Mana 2.6 qaytib kirish kerak. Qaytib kirmasa 3.6.8 dan qo'yadi. Ana qaytib kirmadi. 3.6 hali yetib borgani ham yo'q. Flatga tushib qoldi. 3 tushadi. Stop, mana misol umroqqa surib oling. Mana 3 tushadi. Bo'ldi. 3 dan 2 ga tushdi. Bizani hammasini foydani yig'ishtirib chiqib bo'ldik. Foydani yig'ishtirib ketdik. Lekin 3.6.8 dan qolsa bu ko'proq qo'yadigan. Ko'rasizmi? 3.6.8 bitta oqqan pastga. Yana tushadi hozir. Ha, mana. Bu extreme sell degan. Lekin sizlar uni kutib o'tirmanglar. Extreme sell umuman kutmanglar. Bitta zona ishib olasizlar, bo'ldi, chiqib ketasizlar. Chunki mana bu extreme sellni o'zida ham ob'yem bor-da. Mana narx chiqqan, chiqqan, pastga yurgan. Bitta zona, ikkita zonani yoryapti. Yorgan ham tanadan eng tepasigacha tortasizlar. Bundan ishlab ketma-ket ishlab ketaverasizlar. Bittaga qarab qolmaysizlar. Ketma-ket. Uning uchun bitta parada o'tirishimiz kerak ekanda. Yo'q, farq yo'q. Mana bitta oldi. 1.618 dan 618 ga oldi. Hozir qanaqa ishlashni tushuntiraman. O'sha 1 dan 1.618 dan 1 ga bor bo'ldi. Bu ham ishlab bo'ldi. Xullas shunaqa ishlasanglar bo'ladi o'zingizlar. Mana ko'rdinglar, birorta minus yo'q, faqat plusda chiqadi. Faqat plusda chiqadi. Umuman zarar bo'lmaydi. Plusda chiqadi. Faqat endi marja yetsa bo'ldi sizlarda. Marja yetish uchun praktikani boshlaganimizda sizlar bilan o'shanda tushuntiraman, qaysi paraga necha lot ochish kerakligini. Ya'ni 1.618 dan qulashni necha lot ochiladi, qaysi para qanaqa ishlanadi, o'shani tushuntiraman. Strategiyani ko'rdinglar. Strategiya bu qonuniyat. Bitta zona uchun qulab berib bo'ldi, chiqib turasiz. Boshqa narsa qilmaysiz. Yaxshi tomoni bozorda kutib o'tirmaysiz. Kuniga, masalan, hozir men narsani ko'rsataman sizlarga tillada. Hali videoni ko'rdinglarmi? Bir haftalik natija $1000 dan 700 qilgan, 1.5 ming qilgan, foyda qilgan. Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglar. Lekin boshqa treyderlar pul qila olmadi. Nimaga? Boshqa uchirma sentrlar yoki boshqa treyder nimaga? Sababi 3 kundan beri bozor mana bunday yurdi mana. Flat ko'rdinglarmi? 3 kun qanaqa yurganini? Mana. Bozor 3 kun shu holatda yurdi. Faqat flat ikkita zona orasida o'ynab yururdi. Pashti pul qilish iloji bo'lmadi. Lekin mana shu strategiya bilan kamanda 1000 dan 700, 800, $1000 foyda qilyapti. Birga bir foyda qilyapti. 3 kunda flat bo'lganda bizga yaxshi tomoni shu. Hech qanaqa urban yorib bo'lishini kutmaysiz, hech qanaqa bir bola patron hosil bo'lishini kutmaysiz, QM ham, mix ham patron hosil bo'lishini kutmaysiz, hech nima kutmaysiz. Shunchaki sizga razvorot kerak xolos. Faqatgina razvorot kerak bo'ldi. Razvorotdan boshqa narsa kerak emas. Ustoz uzr gapingizni bo'ldim. Demak, bu holatda bizga hech qanaqangi masalan stoplash shart emas, prosta kutishni bilsak bo'ldi. Joyini topib kirish va kutish bo'ldi. Siz olasiz-da, zona kelganda sell olib o'tirsangiz bo'ldi, boshqa ish qilmaysiz. Siz zona kelib sell olib o'tirasiz, buy olib o'tirasiz, bitta zona kelgan hammasini yopasiz, boshqa ish qilmaysiz. Chizasiz, qarab o'tirasiz. Masalan, men bitta sabr kerak ekan joyga asosan. Mana newsga chiqqan joyini pastga tushdi, chiqdi. Tepaga yordi. Bitta ikkita zonani men yaxshi switch yorgan. H4 da bu, H4 da. Mana bunga yoryapti, tepaga chiqyapmiz. Mana bu yerda sell olgansizlar, news chiqdi, no farm bittada oqib berdi pastga. Endi biz qiladigan ishimiz mana bu yerda qancha foyda qilganmiz? 1759 pips, 175 punkt. Bu bir lotga $1759 degan, bir lotga. $1759 topasiz. Qiladigan ishingiz kutib o'tirasiz, qachon qilarkan deb. Masalan, men bir razor o'tam. Bu razor qayerdan bo'lishi menimda aniq bo'lgan. Masalan, bu zona baland, bitta ikkita switchni yoryapti, menimda qizil. Qizil tanasi endi bizga tortasiz, o'ngga suramiz. Mana 1.6.8 ga qaytgan. Buni qaytishi, любой joyda razvorot bo'ldimi, qayerdan qaytishini bilasiz o'sha. Masalan, mana bu joydan qaytish. Bitta ikkita zonani yoryapti. Mana bu uzundan eng tepa izgacha tortamiz. Bu hozir 1.6.8 dan chiqib pastga tushdi. Men tayyor sizlarga holat hozirgi holat. 1.6.8 dan buy olish kerak, 2.6.8 dan buy olish kerak agarda pastga tushsa. Ikkita zona tepada o'zi yorib bo'lingan. Bu H4 da. Buni ham ko'rasizlar. Bir haftada o'zi meni o'zim fikrim bo'yicha keyingi hafta narx 1 ga yetib keladi, 1 urish kerak.
Mani planim shunaqa, birni urish kerak narx. Keyingi hafta newslar chiqib Manki 61.8'dan-da ya. 1912 ga. Shuni Keyingi oxirigacha darslarimiz o'zi sizlar menga savol yig'ib qo'yasizlar. Masalan, dushanbadan ishlash boshlaylar. Keyingi darsimizga уже menga savollarni yig'ib qo'ygan bo'lasizlar. Ya'ni zo'r foyda qilgan bo'lasizlar-da, orada bir tushunmovchilik bo'ladi. Mana bitta nima qilamiz deb savol berasiz. Lekin foydalar juda zo'r bo'ladi bunda. Masalan, men o'zim Robinhoodda yoki AeroTrade'da darsda bu narsani o'rgatganman. Hozir minus qilishgani yo'q, faqat foyda qilishadi. Eski o'tilgan narsa esdan chiqib ketgan. Killzone, Mix, QM bular esdan chiqib ketgan ular. Faqat shu bo'yicha boshqa strategiya ishlashgani yo'q. Bundan zo'r strategiya yo'q deyshadi ular. Bundan zo'r yo'q deyshadi. Chunki bir haftada pulingizni 100% daromad qilib beradi. 100 ga 100, 1 ga 1 qilib beradi. Mana Bunda prosta ochib qo'yib kutish kerak ekan, xolos bo'ldi, uni boshqacha minus qilish mumkin emas. Bunda hozir minus qilish mumkin emas. Marja yetsa bo'ldi. Siz marjani hisoblashingiz kerak. Masalan, shotingizda $100 pul bo'ladigan bo'lsa, 0 yoki 1 lot bilan ochira olmaysiz. Chunki 4.18 ga borsa, marja yetmasa, сделка yopilib ketadi. Shunisi bor. Sizni qiladigan ishingiz risk menejment, boshqa narsa yo'q. Risk menejmentdan o'taman. Qaysi paraga qancha lot bilan ochiladi, qaysi time framelarda ishlatiladi, men shularni tushuntirib o'taman. Hali uni darslarimiz bor. Shunchaki hozir strategiyani mohiyatini tushuntirdim hozirlarga. Xohlasangiz zonalarni chizib qo'yamiz-ku, oxiriga bitta savolim bor edi. Masalan, 1.6.18 ga kelishi uchun o'sha 1.6.18 ga kelganda bitta sell limit yo buy limit qo'yib qo'ysak bo'laveradi. Bo'ladi. Sell limitlarni qo'yib chiqasizlar, kelib turib pastga take profit ursa, qolgan sell limitlarni o'chirib tashlaysizlar. Chunki bir marta ishladim bo'ldi, qolgani kerak emas. Faqat bitta narsa e'tibor berasizlar, spreadga. Narx boradi, spread hisobiga sell limitni olmasdan qaytib ketib qolishi mumkin. Iloji boricha 1.6 keldimi, qo'l bilan ochaveringlar. Take profitdan xuddi shunaqa. Foydaga chiqdinglarmi, u take profit urishni kutmaydi. Normal foydani yopaveringlar. Endi buni bitta joyi bor. Qaysi zonadan qulashini oldindan bilsa bo'ladi. Bitta o'sha narsa bor. Qo'shiladi bu narsa. Qaysi zonadan qulashini ko'rsa bo'ladi. Endi uni komandaga beraman. Komandadagilar biladi. Endi komanda ham qanaqa? Komandada VIP klassimiz bor, standartimiz bor. Standart yaqinda komanda qo'shilganlar, VIP klassimizda 3-4 oydan beri bizdan ishlaydiganlar. Ular biladi. Ular masalan 1.18 bor sel olmaydi, qarab o'tiradi, betdan qulamaydi deydi. Keyin 2.18 ga boradi misol uchun. Bosimni qaraydi, bitta qilurkanida 3 ta sel oladi. Ular shunaqa ishlashadi. O'shaning uchun daromadi katta. Bizga o'rgatmaysizmi mana shu joyni? U keyinchalik. Hozir darslikda bu narsa yo'q. Darslik sizlarga o'zingizlarni risk menejment bilan qanoatlantirishlik kerak. Mana men bitta ob'yom qaranglar. Narx tushgan, tushgan, yordi. Mana bu switch bitta, ikkita zonani yoryapti. Mana shuni tanasidan impasgacha tortasizlar. 10 ga suramiz. Minimum o'zgarmaganmi? 7 kelmagan ekan bitta. 1.18 7 kelmasdan qulagan ekan. Men 7 kelganini o'ylayman, 7 kelmabdi. Xullas shunaqa qilib ishlaysizlar. Masalan, mana bitta ham bo'lgan ekan, bitta, ikkita zonani yorgan, mana bu qizil switch. Qizil switchni tanasidan tortasizlar. Voy, mana ishlab bo'lgan ekan, mana qaranglar. Bu H4dami? H4da. Narx tepaga chiqyapti, chiqyapti. Bitta uzun switch yordi, bitta zona, ikkita zona, 3 ta zonani yorgan. Lekin bizga ikkitani yorgani o'zi yetadi. Yordi, birdan 0 gacha tortdim. 1.18 kelganda buy tepaga chiqqan, yopilgan mana bitta. O'zi ishlab bo'lgan bu. 1119. Ob'yomni sizlar keyingi haftagacha yoki bo'lmasam hozir shanba, yakshanba polni istoriyani tekshirib, hamma time frame tekshirib chiqsanglar, bitta narsani sezasizlar. Newslar chiqishidan oldin news qaysi tomon ketishini ob'yom etadi. Masalan, ba'zi bir newslarda ob'yom bo'yicha narx tepaga ko'tariladi, 3.618 yo 4.618 yetib qoladi. Yetgandan keyin qo'rqmasdan ko'zni yumib sellga ochsanglar bo'ladi. Nimaga? Chunki news chiqqandan keyin narx tepaga uchib ketadigan bo'lsa, algoritm buzilib ketadi. Shuning uchun narx pastga otib beradi. Tushunarli. Qaysi time frame shu holatda analiz qilgan yaxshiroq? Olgan time frame o'zi ustma tushib qoladi. Hamma newslar har xil. Ba'zilari H1, ba'zilari M15, ba'zilari M5. U xohlagani har xil. Mana bitta zona, ikkita zonani yorgan switch mana bu. Bundan bunga tortamiz. 1.18 dan qulagan bu ham. Mana ikkita zonani yorgan switch mana. Bitta, ikkita yorgan switch mana qizil. Qizildan tepaga tortamiz. Bu ham 1.18 dan qaytib ketgan. Dollar paralarda 1.18 dan 2.18 ga qaytish oson. Qolgan paralarda u tepaga ketib qolish oson. Shunisi bor.
Yana savollar bormi? Beringlar. Savollar bo'lsa beringlar. Qaysi bir sessiyaga aloqasi yo'q, uni har Yo'q, bittasi sessiyaga masalan o'xshab- USD paralel bo'yicha ishlaydigan bo'lsak. В общем, sessiyani aloqasi yo'q. Любой sessiyada ishlaydi. Aha, tushunarli, rahmat. Sessiyani aloqasi yo'q, parani aloqasi yo'q. Faqatgina valyutniy paralar bo'lsa bo'ldi va tilla bo'lsa bo'ldi. S&P 500 VTI da ishlatmaysizlar. Tilla va valyutniy paralar ishlatasizlar, bo'ldi, yetadi. Parani aloqasi yo'q, vaqtni aloqasi yo'q, brokerning aloqasi bor. Chunki brokerda switchlar boshqa qoladi, noto'g'ri analiz qo'yish mumkin. Shuning uchun u anda kirib analiz qilasizlar va nimadan brokerlardan ochasizlar. Axborot bitta savol bor edi. Bering. Hozir menimcha bu yerda kuzatib o'tirgan hammalar ishi borda, meni ham misol uchun ishim bor. O'sha ish vaqtida qilishni tavsiya berasizmi, bermaysizmi? Beraman. Hozir kuzatib faqat kuzatib o'tirish kerak ekanda. Ha, beraman. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. O'zinglar chizib qo'yasizlar, o'zi ishda qarab o'tirsanglar, bitta narsani sezasizlar. 1.618 yo 2.618 ga borish yaqinlashganda magnitdek shunday boradi, keyin qaytadi. Magnitdek borib qaytadi. Bu sezasizlar bu narsani. Bozor shaklida magnitdek shunday boradi, hamma sirli kiradi, narx bitta qaytadi orqaga. Men ish vaqtida bitta breakda zilka ochdim. Endi men ishim bunaqa, u kompyuterda o'tirib chetda ishlayman. Ko'p zilkalarim shunaqa nima dedi, hozir bunda stop loss qo'yilmaydi. Men misol uchun bir xil paytlar 1 soat 2 soat telefonga qaray olmaydigan vaqtim. Unaqa bo'lsa bu strategiya siz uchun emas. Unaqa bo'ladigan bo'lsa siz bu strategiyaga ishlamang. Maslahatim bu strategiyaga ishlamang. Bu strategiya faqatgina 10 soat kompyuter tagida o'tira olganlar uchun, ya'ni treyderlar uchun. Sizda hozir ishingiz bo'ladigan bo'lsa, ish bilan trading aralashadigan bo'lsa, bunda ishlamay turing. Siz masalan mixda yoki QMda ishlashingiz mumkin. Stop loss qo'yib, masalan mixdan qaytayotgan bo'lsa, tepaga stop loss qo'yib ishlashingiz mumkin. Boshqa darslarimiz bor, order block bor, imbalans bor, o'sha ishlashingiz mumkin momentida. Shunaqa. Scalping bo'yicha ham bor-a? Darslik hali. Ha, bu ham scalpingmi? Tayyor scalping. M5 ga o'tib M5 ni chaqirlatishlar. Masalan, tilla M5. Scalping olib ko'rasiz qanaqa bo'lishini. Mana misol uchun narx tepaga ketyapti, bitta zonani yorgan bu, buni yorgan zona switchi mana bitta. Mana switchdan eng tepasigacha tortaman. Scalping 2 qatdan qaytgan. Bu 3.618 dan qaytib ketgan ekan. Narx 14.15 da hosil bo'ldi, объем 14.15 dan keyin siz sразу 1.618 bitta buy, mana bitta bitta buy, 3.618 bitta buy olasiz. Narx 2.618 teyapti. Bu 14.15 1 soatda o'sha plan yesda o'sha. Plan yes. Lekin o'zimizning qoida bo'yicha 3.618 gacha ekstrem buy tepaga ketdi. Sizga ekstrem buy kerak emas. Kutmanglar, risk qilmanglar. Bitta zona ishinglar yetadi. Scalping uchun. Mana. M5 time frame mana bitta polniy flat, mana shu polniy flat sizlar foyda qila olmayman deb o'ylaysizlar. Lekin shu yerda o'zi ham normal foyda qilsa bo'ladi. Nimaga? Masalan, bu tepaga chiqib ketyapti. Bitta zona, ikkita zona, uchta zona. Bundoq qizil yordim ham. Yorgandan tepaga 1.618 dan qaytgan. Bitta ishlab olasiz. Keyingisi tepaga razvorot. Bu bilan buni yorgan mana switch yashil. Buni tortasiz. Bu 0 ni yormagan, tepaga chiqib turib, mana bitta 1.618 dan qulab bergan ekan. Bu yo'l ishlab olasiz. Mana bitta zona, ikkita zona yorayotgan switch mana yashil. Shu yashildan pastgacha tortasiz. 1.618 dan qulagan 3 marta ishlab olasiz. Endi keyingi razvorot. Bu bilan buni yorgan mana kichkina qizil. Kichkina qizildan tepagacha. Bu 1.618 yetib kelmagan ekan, 0 yorib qo'ygan. Bunda anaqa foyda yo'q. Buni bu yoryapti. Yorgan switch mana bu. Tepaga tortasiz, bunga tortasiz. Bu ham yetib kelmabdi. Mana shunda o'zida 3 ta bor ekan. 3 marta ishlasangiz bor ekan, mana shunda o'zida. Flat zonani o'zida 3 marta ishlaysiz. Mana bitta mix bor ekan, mix ishlasangiz ham bo'ladi mana mixda. Buni tortasiz, mixda 1.618 dan qaytib bergan. Mix ham ishlagan. 4 ta analiz bor mana shunda. 4 marta foyda qilsa bo'ladi. Mana shunda o'zida. Kun polniy flat yurgan, lekin siz soqqani qilib yotibsiz. Mana razvorot ham. Ikkita zona yorgan, mana qizil uzun tortasiz. Bu 1.618 dan qaytib ketgan. Bunda shart shunday, kamida ikkita zonani yorib o'tgan switchani olish kerak, shundayda. Kamida ikkita zona yorildim bo'ldi. O'sha yerdan pastga tortib turasiz. Ikkita zona yorilsa bo'ldi. Ikkita zona chapda bo'ladimi? Ikkita zona o'ngda bo'ladimi? Ikkita zona bittasi chap, bittasi o'ngda bo'ladi. Uni qizig'i yo'q. Pastdan boshlab hisoblaganda ikkita zona yorilsa bo'ldi. Time frame ham ahamiyati yo'q. Time frame 1 minutdan boshqa emas ishlaydi. Ustoz, bu yerda spread qoplaydimi, spread? Spread kichkinasi ishlaysiz-da, brokerlardan spread kichkinasi ishlaysiz. Mana как раз mana bitta paydo bo'lgan ekan, hali endi yetib kelibdi mana qaranglar. Bitta, ikkita, uchta zona. Xato qilman, uzr, mana ekan. Ha, uzr bu ishlab bo'lgan ekan.
Bitta, ikkita, uchta zona bor. Ikkita zona mana switch yoryapti, naq tepaga ketdi. 2.6.dan 1.6 tushib bergan mana. Mana shu o'zi ishlab bo'lgan. Ustoz, bitta savol borda, u yerda 1.6.18 ga yozilgan nimaga pulga sel ochsak, nima bilan MetaTrader bilan farq qiladi-yu. Farq Joyi qanday qiladi. bo'ladi? Siz switchni ko'rib olasiz. Misol uchun bunda siz mana bunday tortdingiz, ya'ni mana bu switchni tanasidan bu yoqqa bunday tortgan bo'lsangiz, MetaTrader to'g'ri kirib ham xuddi shu switchni tanasidan mana bu tortasiz. Xuddi shunaqa tortasiz. Narx bo'yicha keyin MetaTrader to'g'ri ishlaysiz. Chunki 5 minutlik time frame'larni ba'zilarida, masalan, mana bu yerda qizil bor, Alparida yoki boshqa brokerlarda mana 5 minutlikda mana bu qizil doji bo'lishi mumkin, mana bu qizil yashil bo'lishi mumkin. O'sha yerda analizingizda o'zgarib qolishi mumkin. Shuning uchun TradingView'da analiz, u yoqda bitim ochiladi. Shu holatda o'xshamaydigan joyi ham bormi? O'xshamaydigan joyi mana shu bitta news chiqqanda, mabodo newsga kirib qo'ysangiz 5.6.18 dan qaytib qolishi mumkin, lekin qolgan payti to'g'ri qaytib bering. Xolis istordan ko'rib chiqing. Ustoz, Просто news chiqishdan oldin kichkina time frame'da ishlash kerak emas ekanda bunda. Ha, ustoz, siz oltinda qaytishni qayerdan bilgandingiz? Yana savol. nima deysiz? Newsda pastga ketishni qayerdan bilgandingiz selga? Ob'yomdan. Ob'yom bo'ladi. Oxirgi marta chiqqan Bitta narsa qo'shamiz. news bo'ldi-ku, Jolsmi? CPI newsda siz pastga ketishini qayerdan bilgandingiz deb so'rayaptilar. Ha, o'shani aytyapman-da. Ob'yom strategiyasi hosil bo'lgan. Imman newsdan oldin narx 2.6.8 ga borgan. Borgandan keyin unga qo'shimcha narsa qo'shaman dedim. Komanda bilan qo'shimcha narsa qo'shganimizda u ham selga signal berib turdi. News polibon pastga ketishi aniq edi. Tepaga ketib qolsa strategiya buzilar, ya'ni algoritm buzilar. Bu algoritm, bozor algoritmi. Bu algoritm buzilardi. Buzilib qolmasligi uchun baribir news pastga olib beradi. O'shaning uchun men qo'rqmas sel ochganman, $15,000 ishlab olgan o'shanda. Demak, bu hafta Yana bitta narsa. keyingi bo'ladigan uzr gapingiz bo'lib, newsda ehtimoli katta deyapsizlar hozircha. Ha, chunki katta time frame'dagi ob'yomlar 1.6.18, 2.6.8 ke bo'ldi-da. Endi newsgacha ham ko'ramiz, agar news chiqqungacha ham narx tepaga chiqib qoladigan bo'lsa, newsni sel kutaman. Newsgacha ham tepaga chiqmaydigan bo'lsa, newsni tepaga kutaman. Newsdan o'zi 3-4 soat oldin aniq bo'lib qoladi. Kichik time frame'da ob'yomlar chiqib, hammasi aniq bo'lib qoladi, qaysi tomonga ketishi. Men hech qachon newsni 1 kun oldin yo 2 kun oldin ayta olmayman, mana ketadi deb. Uni faqatgina newsdan 2 yoki 3 soat oldin aytishim mumkin. O'sha men tomonga ketadi. Qaysi time frame'da shu payt analiz qilasiz? 5, 15, 30 minut. Hammasiga kirib ko'raman. Qaysi bir shakllangan bo'lsa, o'shani kiraman. Hammasiga kirib ko'raman. Shunaqa. Savol sizlarga. Strategiyada ishlasa bo'ladimi, ishlasa bo'lmaydi, nima deb o'ylaysizlar? Конечно bo'ladi. Faqat kutish kerak. Eng yog'li joy ekan-ku Ahror aka. Nima ekan? Eng yog'li joy ekan-ku O'zbekdagi. Yog'li. Ha, yog'li joyimi? Endi qaranglar, mana sizlar dushanbadan demo shot ochinglar-da, demo shotda ishlab ko'ringlar, o'zingizlar sezasizlar. Bundan zo'r strategiya yo'q ekan deysizlar, mana shu ishlab turasizlar. Tez bo'ladi, tez foyda bo'ladi, yopasiz chiqasiz shunaqa. Faqatgina salgina aql bilan ishlashlar shart. Narx borgandan keyin azart kirmasa ochish kerak, borgandan keyin yopish kerak. Azartga kirib, hali oqib ketadi deb kutib o'tirish shart emas. Sistema bo'yicha ishlanadi. Tirs sistema bo'yicha. Bitta zona bo'ldi, chiqib ketadi bozorda. Buning uchun ko'zni grafikka o'rgatish kerak ekanda. Xuddi shunaqa. Kuniga 3-4 soat, 3-4 soat emas, kuniga kamida 4 soat, 5 soat bozor stabil kuzatgan agar biror hafta kuzatsak, menimcha avtomatik ravishda o'zi ko'zimiz o'rganib qolsa kerak. Nima deysiz? To'xtanglar. Agar bozor stabilni bir hafta davomida kuniga 5-6 soatdan xuddi shu strategiya bo'yicha demoda ishlab ko'rsak, menimcha ko'zimiz o'rganib ketsa kerak kelasi hafta. Mani komandamdagilar 1,5 oy ertalab soat 11 da keladi ishxonaga, soat 7 da ketadi. 11 dan 7 gacha kompyuter tagida 10 soatdan past 10 soatdan o'tiradi ular. O'tirib mana shu strategiya bo'yicha ishlashdi, 1,5 oy ko'rishdi, realga tayyormiz deyishdi, real shotlarni shunday berdim, bir haftada mingdan ming qilishyapti hozir. Bu degani o'tirgan joyda 10 soatlab grafikda qarab, har bitta tochkani o'tkaza olmasanglar, miya grafik shuni sahrandoq qilib ketadi. Uje siz bilib olasiz grafik. Masalan, hozir komandani bolani любой chaqirsam, sizlar so'rasanglar, masalan, tilladami, audio yuzidami, 2 kun oldin nima bo'lganini desanglar, grafik chizib beradi qo'li bilan, mana shunday chizib beradi.
Nima bo'lganini, grafikga qaramasdan o'tgan hafta nima bo'lganini H1dami, H4dami chizib beradi. Chunki ular 10 soatlab grafikda o'tirib miyaga saqlanib qo'ygan o'sha. Shundoq. Ular nima bo'lishini chizib, ko'rsatib, tayyor qilib berishadi. Sizlar ham tradingni o'rganmoqchimisizlar? Shunaqa o'tiringlar. Umringlarni bag'ishlanglar. Master bo'lsanglar keyin foyda qilasiz. Lekin 2 soat kirib, 2 soat chiqsanglar, u master bo'lish qiyin. Shunaqa. Ahror aka, shu bitta savol borda. Bering. Hozir siz bir anaqada ishlaring bo'lsa, ishlaringni tashlamasdan qilib ko'ringlar degansiz. Hozir endi bu strategiyani o'rgatganingizdan keyin, misol uchun, men o'zi ishimni tashlab bunga Ishingizni tashlashingiz bo'ladi. Men garantiya beraman. Agarda masterni o'rganib olsangiz, ishingizni bemalol tashlashingiz bo'ladi. Masalan, bizda bitta bankir bor. Bank ishi 1,5 oy hamma o'tirib ishladi, u qatnab ishladi. Qatnash qanaqa? Kech payt soat 6 da keladi, 7 gacha 1 soat o'tiradi, bolalar bilan gaplashadi. Foydalanib ko'ryapti. Demoda lekin u kutdi. Reashotda bolalar ishlashini kutdi. Reashotni berdik. Birinchi haftaning o'zida bolalar soqqaniq tashlagandan keyin bankir shunda bordi-da, zaявление yozdi, ishdan chiqib qaytib keldi. Hozir shotni ko'rsataman hozir. Mana hozir o'sha shotni ko'rsataman. Qancha pul topganini. Birinchi hafta ishlashi bu hafta birinchi hafta ishladi. 4,822,000 so'm uni hisobiga tashlab beribman. U 9,600,000 ishlagan, ya'ni $8 $9,600,000 ishlagan, yarmi meniki, yarmi uniki. 4 million mana chati ham turibdi, 4,822,000 so'm unga 4 kun ishlagan uchun tashlab berganman. U aytibdi, meni oyligim 3 million so'm deyapti. Men bankirman, oyligim 3 million so'm. Lekin men bir haftada 4 million qancha pul topolmay, qanaqa qilib? Ofisga soat 11 da kelaman, uxlab bemalol ofisga kelaman, 11 dan keyin o'tiraman. Kompyuter tagida maza sharoit yaxshi, internet bor. Просто grafikda buy sell tugmachani bosib o'tiradi xolos. Shu ish bilan $1000 dan bir haftada $900 topgan, yarmini bo'lishgan 450 dan. Ishini tashlab keldi, u achingani yo'q. Nima deysiz? Ovozi kelmadi menga. Ovozlari kelmayapti, uzilib qolyapti, antennalari yo'q shekilli. Biraz yaxshimisiz? Yana qaytaraman. Azatga kirmasanglar, keyin ishlanglar. Bunda azat kirsa yomon. Bu yomon strategiya azat kirsa. Nimaga? 2618 dan qaytib 1618 kelgandan keyin yopmasanglar, hali yana zo'r quloq oqadi-da u pastga. Masalan, men masalan, aytaylik, mana bunaqa bo'lsa, primerni, men qizil switchimda oqqani pastga, oqayotgan bo'lsa, dalcha oqadi, ikkalasini ushlab turaman, ikkalasini foyda yopman desangiz, bitta qaytib ketib qolsa, shu bilan tamom. Keyin sizlar uni minusga yopmaysizlar. 2 dan qaytdi, 1 ga tegdi, lekin tan olmaysizlar. Yana qaytar deysizlar. 3 gacha ushlab turasizlar, 4 gacha ushlab turasizlar. 4 ga chiqqandan keyin bo'ldi, ekstrem sell yana tiqasizlar. U noto'g'ri. Bitta zona ishladim, bo'ldi. O'chiramiz Fibonacci'ni, boshqa narsa bo'yicha kiramiz. Shunga e'tibor beringlar. Agarda azartinglarni kontrol qila olsanglar, mana shu strategiya bo'yicha sizlar любой ishdan ketishga ham rozi bo'lasizlar. Ustoz, MMF bilan FTMO bo'yicha alohida yana bir dars o'tamiz. Uni darsim bor. Investorlar, pro kompaniyalar va brokerlar haqida mavzumuz bor, o'sha haqida gaplashamiz. Men asosan o'sha bo'yicha ishlamoqchi edim. Lekin bu strategiyani pro kompaniya ishlatmang. Chunki prosatka ko'tarib ketsa, kunlik prosatka ushlab qo'yadi, minusga tiqib qo'yadi. Kichikroq lotlar bilan ishlamoqchi edim. Masalan, примерно 20 million olsam 0.10, 0.15, 0.20. To'g'ri, lekin 20 mingni 5% bu $1000 bo'ladi. $1000 deposit qilmasligingiz uchun bir lotdan kamroq lot ochishingiz kerak. Lekin 0.10 bilan ochgan bo'lsangiz, 2 baravarlashasiz. 0.10 ochasiz, 12 baravar 0.2, 12 baravar 0.4, 12 baravar 0.8. O'pish hisobda bir lotdan kattaroq bo'lib qoladi. Agarda 4.18 dan qarasam ekan, 4.18 ga borganda siz slif qo'yishingiz mumkin. Kunlik prosatkani, o'shanga ehtiyot bo'ling. Savollar qolmadimi? Ahrorga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ahrorga mana Fibonacci'ni tortishda aytdingiz-ku, mana 1.618 dedingiz. Shu aynan orderni ochayotganda, shu 1.618 liniyani o'zidan order ochgan yaxshi. Nima demoqchi bo'lganingizni tushundim. Ko'pchilik 1.618 zonani tepasiga enter zona qo'yib oladi. O'sha yerda ochamizmi yo 1.618 ochamiz, savol tug'ildi hozir. Birdan ochasiz. 1.618 dan mana shu liniya keldimi sразу ochiladi. Spread o'chish shart emas. Keldimi ochiladi. Chunki ba'zi joylarda 1.618 shu tegadi qochadi. Tegadi ketadi. Mana hozirga tushuntiraman qattaligini. Qan tilla 5 minutlik ana kun rosa bo'ldi-da mana shu yerda. Mana bitta. Mana shu yerda mana 3 marta bo'lganda. Qatta edi. Bitta emas ekan. Men bittamidi? Bitta bo'ldi-da, yaqinda mana shu darsda bo'ldi. Darsda bolalar bilan ochuvdik efirda.
Shu tegib qaytib ketib qolganda, tegib qaytib ketib qolgan. O'sha yerda bolalar zo'r uspit qilishgan. Qayerdan qaytib ketib qoldi ya? Xullas, topaman. Mana bitta. Misol uchun mana bitta. 1.6 qaytmagan, 2.18dan qaytmagan, 3 ga kelganda mana tekkani qaytgan. Mana 3 ga tekkani qaytgan. Agar shetdan siz bay ola olmasangiz, bo'ldi. Mana bu ketib borganda sizni buningiz 0.0, mana bilan minus turgan bo'ladi. Minusga yopish majbur bo'lib qolasiz. Kelishi bilan sirazi ochib yuborish kerak. 3dan. Ya demak, ustoz o'shalarga masalan 1.618 ushamay 2.618 qarab ketyaptimi? Sell limit agar sellga olmoqchi bo'lsa yoki bayga olmoqchi bo'lsak, buy limit qo'yib qo'ysak bo'ladimi o'sha yerga? Bo'ladi. 1-2 punkt pastroq yoki to'shni o'ziga qo'ysak yaxshimi yoki 1-2 punkt teparoqdan yuqori? Pastga qo'yasiz. Pastga qo'yasiz. Masalan, 1.618 tepada sell limit qo'yib olsangiz, 1.618 sal pastga qo'yasiz, spread hisobiga, sal pastga. Chunki chiqqanda spread hisobiga uni urmasligi mumkin. Sal pastga qo'yasiz, take profitdan xuddi shunaqa. 1dan sal teparoqqa qo'yasiz. Chunki 1 ga tez punkt yuqoriroqqa. Da, mana bunga o'xshab. Misol uchun, hozir bo'lgan holat. Aytaylik, qayerda bor? Bo'lmasa zonalarni ichiga qo'ygan ma'qul-da. Ha, zonalar ichiga, mana bunaqa. Mana bu Fibonacci bo'ladigan bo'lsa, sell limit примерно mana bu yerga, take profit примерно mana bu yerga qo'yiladi. Mana shu orada ishlab olinadi. Spread hisobiga. Axirga bitta savol bor edi. Bering. Boya aytishdi, nima deydi, davlat ishxonasida ishlaydiganlar bor, bizga kunduz kuni vaqtimiz kamroq bo'ladi deb. Kechki paytga ana shu strategiya bo'yicha ishlash qanday bo'ladi? Hech bir analiz qilib ko'rganmiz kech payt. Aytaylik 5 lardan keyin. Hech bo'lmasa 9-10 largacha. Mana shu hozirgi. Qaysi strategiyani? Yo'q, mana shu hozirgina. Ha, bemalol mana hozir mana shu yerda o'zi tekshirib beraman. Mana bu soat nechi? Mana bu soat 8. Mana 8dan keyin tekshiramiz mana 8dan keyin. Bitta, ikkita, uchta, yorga ikkita mana bu. 8dan 10da hosil bo'lyapti. 10dagi narsa 2.6 chiqib tushgani soat nechida bo'lyapti bu? Bu 11da. 11da tek profit urilyapti. 10da hosil bo'lyapti. 11da 1 soatda o'zi bitta tek profit urildi mana. Ikkinchi marta ham kelgan ekan. Tushunarsiz bo'ladi. Efirda ham aytdingiz, bolalar kech payt kunduzi qilolmasa plan kech payt qiladi deb. Yo'q, kunduzi qilolmasa kech payt qiladi demaganman. Soat 11dan kechki soat 7gacha kimda kim planni qiladigan bo'lsa, ruxsat ketaveradi. Masalan, bizdagi ofis ishxona 11da ishga keladi, davomat bo'ladi. 11dan kech qolsa jarima. 11ga keladi ishxonaga, o'tiradi. Masalan, 11dan obeddan keyin soat 2gacha planni qilib qo'ysa, ketishga ruxsat. Lekin planni qila olmasa, soat 7gacha o'tiradi. 7dan keyin hammaga ruxsat, chunki ofis yopiladi. Plan qancha? Menda bitta savol bor edi. Nima deysiz? Menda bitta savol bor edi hozir. Misol uchun o'sha zilkani ochsa, kechqurun ochilsa, Fibonacci tortib kattaroq time frame'da bo'lsa, endi uxlamoqchi bo'lsa, hali 1ga qaytib kelmagan. O'shanda yopib olib uxlash kerakmi yo просто tek profit qo'yib qo'yaverish? Yopib olib uxlash kerak, bu yopib olib uxlash kerak, lekin birinchi qoida. Uyqungiz qachon kelishini bilasiz o'zingiz, qachon uxlashingizni bilasiz. Uxlashdan oldin analiz qilmang o'zi. Masalan, kechqurun soat 10 da uxlaysizmi? Soat 9 ham emas. 7lardan keyin analiz qilishni to'xtating, 7lardan keyin. Chunki 7dan keyin qilingan analiz ertasi kuni yopiladi ko'pincha. Yetib bormaydi, qaytishi yetib bormaydi. O'shaning uchun biz 7gacha ham qilganmiz. 7gacha ham bitini yopilishi shart. 7dan keyin analiz yo'q. Bolalar yopadi, shotlar ofisda qoladi, uyga borib ishlash taqiqlangan, umuman ishlamaydi. Chunki analiz qolib ketsa, ertasi kuni uxlamasdan uyqu sirab chiqadi-ku. Axirga bitta savol bor shu yerdan. Bering. Aytaylik, kech payt analiz qildikda kun yopilishiga to'g'ri kelib qoldi. Aytaylik, 1.618 dan ushlagan, pastga qarab 1ga qarab ketibdi. Shu orada ertasi kun baribir tushib beradi. Ha, demak, сделка ochiq qolsa ham maylimi demoqchi edim. Mayli. Ochiq bo'lsa mayli. Faqat bitta minusi bor. Uxlayotganingizda narx 1.618 qayrilgan bo'lsa, kun ochilib 2.618 ga borib tushgan bo'lsa, siz u yoqda o'zi selimit qo'ymagan yoki qo'ygan bo'lsangiz, take profit past qo'ygan bo'lsa, 1.618 take profit pastda bo'lsa, 2dan 1ga tushgan tepaga ketib qolgan bo'lsa, zarar qo'yasiz. Soatini kirmaslik kerak, bozor yopilishi. Bir hafta ishlab ko'ringlar mana shu ob'yom bilan, keyin ham savollar bo'lsa beraverasiz. Bir hafta ishlab ko'ringlar. Demoda. Ustad, bitta savol bor edi. Ayting. Qancha pulga qancha plan demas?
qilish. Hozircha o'zinglar ishlatib turinglar. Hozircha o'zinglar xohlagan valyuta, xohlagan narsani hisob-kitob ishlab turinglar. Darsning oxirida men aytaman, qaysi Yo'q, valyuta o'quvchilaringizga. qancha lot ochishni aytaman, standartini. Yo'q, Hozircha o'quvchilarga xohlagan $1000 depozit xohlagan bergan bilan ishlaylar. O'zinglarni o'zinglar kontrol qilib, o'zinglarni o'zi sal miyani ishlatib, masalan, men bu yerda mancha ochishim kerak ekan, men bu yerda mana qilishim kerak ekan, tillarda mana lot olsam katta ketib qolar ekan, marzam yetish uchun buncha qilishim kerak ekan deb hozircha o'zinglar xom shot qilib ishlab turinglar. Darsning oxirida To'g'ri, narsaga to'g'ri. aytaman, qaysi parada qancha lot ochilishi kerakligini o'zi aslida. Ko'zimiz ham pishib turadi ungacha bemalol. Ha, ungacha Savob ko'zlab bo'lsa, pishib o'zi savollar minus qilayotganmiz tug'iladi. deymiz. Oxirida men shunday aytaman, savollarga javob topasizlar, keyin bemalol kurs tugatib, bemalol foyda qilsanglar bo'ladi, bemalol. Va bu strategiya hech qanaqa uchun sentrda ham, hech qanaqa bir YouTube'da ham yo'q. Xolislar kirib qidirib ko'ringlar. Bu strategiya yo'q. Buni o'zim topganman. Qanaqa? Masalan, mix topib turib, undan keyin QM ko'rganman. QM internet o'rgangandan keyin tushunganman. Demak, ikkita zona yorilyapti-da, o'shanga men Fibonacci tortyapman. Давайте ikkita zona любой joyda yorilganga men kirib ko'ray deb, любой ikkita zonaga yorilsam, qaysidir zonadan qulayapti. Keyin savol tug'ilgan. Qaysi zonadan qulasa men nima qilaman, qanaqa foyda qilsam bo'ladi? Undan keyin kazinodagi strategiya bor, martingale. Uni birlashtirganman. 2 baravarga oshirish yoki 1 baravar, 2 baravar, 2 o'sha ko'rsatib 2 xil usulda. Ishlatib ko'rdim demoda, foyda. Real ishlatib ko'rdim, normalniy foyda. Undan keyin komandaga o'rgatdim, komanda ham ishlat, hamma foyda. Hali hech kim silib qilgani yo'q. Hali hech kim silib qilgani yo'q. Va xohlasanglar eski istoriyani 2000-yil, 90-yillarni tekshiringlar, bu strategiyaga o'xshagan. Ahror aka. Assalomu alaykum. Ahror aka. Assalomu alaykum, xormang. Aka bu anavi gruppaga lider qo'shaman degandingiz, nima bo'ldi shu? Gruppaga nima qo'shaman? Lider. Lider? Ha. Ha, sizlarni kontrol qilishganmi? Uni ham hozir o'ylab ko'rish, bitta bo'sh odam topishim kerak. Telegramga qarab o'tiradigan. Komandamiz hozir hamma bandni bitta odam topaman sizlarga. Qarab o'tiradi. Uyga vazifalarni bir tekshirib beradigan so'ramoqchi edim-da. Ha, sizlarga hozir analizlarni to'g'rilab o'tirgani odam qo'ysam, u pul topish to'xtatib turib sizlar analizga qarab berish kerak-da. Shunga topamiz, bitta bir kishini topamiz. Aytaman. Topamiz. Shunday qilsa yaxshi bo'lardi. Misol uchun keyingi haftadan endi polni menimcha hamma chizishni boshlaydi. Masalan, to'g'ri chizib qo'ymasligimiz uchun-da shuni hisobiga. Keyin hafta qilib beraman sizlarga, gruppaga qo'shib. Hamma ishlashni boshlaydi. Bunyod degan bola bor. Xudo xolasa. Bunyod yoki Bekzod degan bolalar bor. O'sha birini qo'shib qo'yaman. Basic'ni qo'shib qo'ysam kerak. Basic'ga o'zi sizlarga u Basic'ga hozir ishi ta'ti. Basic'ni qo'shib beraman. Bunyod aka hozir Robinhoodda praktikachilarni kontrol qilyapti. Nodir aka Arotritiga praktikachilarni kontrol qilyapti. Bunyod aka bo'sh, Bunyod akani qo'shib qo'yaman sizlarga gruppaga. U sizlarni kontrol qiladi, onlaynchilar. Telegramdan chizmalarni chizib to'g'rilab tashlab turadi. Yaxshi bo'lardi, chunki chalkash joylar borda baribir, faqat o'rganganimizcha. Mana buni qaytgan joyini qaranglar, mana qaytgan joyini. Mana bitta avion bo'lgan, 2.618 ushagani uchgan tepaga birgacha tekkanda birdan keyin qaytgan. O'shaning uchun doim kerak. Mana impuls ko'ringlar. Imенно 2.618 birgacha. Bitta savolim bor o'zi. 2dan keyin ko'tarilgan. Nima savol? Abiom hozir degan yozma yo eslay olmayapman yoki qanday tushunarsiz bo'ladi. Abiom nima edi o'zi? Abiommi? Endi men buni abiom deb o'rgatganman bolalarga. Abiom bu bitta flat holatni yoki birorta qisilgan narxni yorib o'tilgan narsa abiom deyiladi. Ya'ni flat zona impuls bilan yorib o'tilgan narsa abiom. Abiom bu hajm. Hajm. Misol uchun men bittaga pul hajmini bu yorib o'tdi. Bu abiom deyiladi. Pul hajmini yorib o'tish. Flat zonani, masalan, bitta flat zona bo'ladigan bo'lsa, flat zonani yorib o'tgan uchun mana bu abiom. Endi men abiomni o'rganib qo'yganman, lekin bu strategiya abiom emas. Abiomning asl strategiyasi umuman boshqacha. Indikator bor abiom ko'rsatadigan, ya'ni ko'pgina pul tiqilgan joy bo'ladi, market makerlar. Masalan, mana bu abiom. Mana impuls chiqqan, mana bitta bundoq ko'tarilgan. Bu abiom, ko'p pul tiqilgan joy. Urush vazifasini bajaradi. Abiom strategiyasi umuman boshqa narsa. Prosta men o'rganib qo'yganman shu narsani gapirishga. Bunga nom o'yladik, rosa nom o'yladik. Orada non topar, non stop qildik. Lekin non topar, non stopni qo'yadigan bo'lsak, men bu strategiyani butun dunyoga ochmoqchiman. Chunki hali internetda yo'q, hech kim shug'ullanmaydi. Butun dunyoga ko'rsatmoqchiman. O'shaning uchun Arotrade deb nomlanib, как hech yo'q biz o'zbeklarning qaysi nomi tursin jahonda deb.
Yaqinda YouTube'da inglizcha anaqa ochiladi, kontent o'sha strategiya, faqat Aro Trade strategiyasi bo'yicha ingliz tilida kontent bo'ladi. Bizni butun dunyo kuzatadi. Mana shu strategiya bo'yicha. Hali hozir emas, 4-5 oydan keyin. Mana shu butun dunyo kuzatadi. Xuddi masalan QM Pattern, Boss Choch, Vike shunga o'xshab Aro Trade strategiyasi chiqadi. Hamma butun dunyo traderlar ishlatadigan. Uni Ustoz, mana shunaqa nom berdim. Lekin o'ylamanglar, hech qaysi uchimli sentrda, hech qaysi internetda yo'q. Xolislar qidirib ko'ringlar. Bu strategiya yo'q internetda. Ustoz, bu strategiyani sirlarini ochasizmi hammasini? Hozircha 90% ochdim, 10% qoldi. Lekin shu 90% bilan bemalol foyda qilsanglar bo'ladi, zararsiz. 10% bilan ko'proq foyda qilasiz xolos. 90% bilan kamroq YouTube'da foyda. aytaman deyapsiz-ku hamma joyga. Ha, yo'q, unda ham aytilmaydi, yo'q, unda to'liq aytilmaydi. chunki to'liq aytsangiz baribir bozor YouTube'da любой aytilgan strategiya to'liq aytmayman. To'liq aytmayman. Ahror aka, ana shu strategiyangizni kursni oxirigacha aytdingiz-ku, imенно qayerdan qaytishni o'zi komandam biladi. Shu joyni qancha dars oxirigacha bizga aytasizmi, yoki вообще aytmaysizmi? Yo'q, xafa bo'lmanglar, aytmayman, lekin xafa bo'lmanglar, buni ayta olmayman. Chunki sizlar onlayn, men offlaynda ishonchli, sotmaydigan, yonimda yuradigan odamlarga berganman. Masalan, komandamda hozir real shot ishlaydiganlar 21 kishi, demo shot ishlaydiganlar 40 kishi. Demo shot deganlar tayyorlanmoqda, объемda 1 oy shug'ullanish kerak. 20 tasi real shot bo'lgan. Ularning ichida 3 tasi bor. Ular 4 oydan beri men bilan birga, hammasini biladi. O'sha 3 tasini ham bittasi yetganman. Bittasi yetganman. Shot ko'rdinglarmi? $12,000 foyda qilgan bittasi bor real shotda. Ko'rdik. Da 12,000 dan 12,000. Ha, o'sha bola qilgan. 12,000 qilgan. Qolganlar $1,000, $700, kimdir 1,200, 1,700, u $12,000 qilgan, u biladi. Lekin u ham etmaydi, unga ham taylangan. Agar kimgadir etadigan bo'lsa, tamom, u ham chopiladi polni. O'zimiz topsak, o'zimiz topsak. O'zi topsa men xursand bo'lardim. O'zi topsa xursand bo'lardim, lekin o'zi topolmaysizlar aniq, chunki sizlarga boshqa, umuman boshqa strategiyani qo'shish kerak edi. Uni topolmaysizlar, hayollarga keltira olmaysizlar narsani. U narsani o'tmagansizlar ham. Umuman boshqa strategiya bor. O'sha bilan Martingale'ni, masalan, menda 3 ta narsa bor. Martingale bor, haligi men объем bor, zona yorib o'tchi, QM Pattern. O'shani olganman, Martingale olgan, qo'shganman, sizlarga hozir o'rgatyapman. Endi 3-strategiya bor. Uni bitta qo'shadigan bo'lsam, shuni ko'rinadi qatdan qulash. Bunda qaraysizlar, yo betdan qulamas ekansiz, qulamaydi. Bunda qaraysizlar, abanchdan qular ekansiz, qulaydi. Bo'ldi, topamiz lekin. Topsam men sizga jo'nataman. Faqat bitta narsa, bitta kerak narsa bizga sabr. Kutib o'tirasiz. Tezroq borsin deysiz zonaga, tezroq borsa edi, zonaga borgandan keyin tezroq qulasa edi. Faqat vaqt. Kuniga qancha razvorot bo'lsa, shunchalik yaxshi bo'ladi. Qancha razvorot kam bo'lsa, shunchalik foyda kam bo'ladi. Sizga yaxshi tomoni razvorot ko'p bo'lgani yaxshi. Ustoz, asosan USD paralar ko'proq razvorot bo'ladimi shunda? Ha, xuddi shunaqa. Dollar paralar ko'p razvorot bo'ladi. O'shaning uchun dollar yaxshi edi. Unda asli masalan kutib o'tirish o'zi qoladigan bo'lsa, pulimiz agar pulimiz ko'proq bo'lsa, demak, qolgan nimalarni ham, paralarni ham nima qilib tursak bo'lar ekanda. Masalan, ishlamagan taqdirimizda ham yurishini qanday qilib ko'rsak bo'ladi. Malcha yetsa bo'ldi. Agarda masalan $100,000 pullar bo'lsa, 4 ta paraga kirib olinglar, 4 ta parani bemalol soqqan qilib tashlaysizlar. Tushunarli. Xullas, strategiyani bir hafta tekshirasizlar, keyin bir haftadan keyin gaplashamiz. Keyingi darslarimizda boshqa mavzuga o'tamiz. Kelishdimi? Bugungi darsimiz tugadi. Savollar bo'lsa, yig'ib turaverasizlar. Ahror aka, bitta narsa so'ramoqchi edim. Просто menda internet boshqa qotib qoluvdi. Men dars sal o'tkazib turib kirdim. Video zapis qilinganmi? Shu paftor qilingan. Xavotir olmang, qilingan. Men qilmagan bo'lsam, o'zi hamma qilib o'tiribdi hozir. Men aniq bilaman. Chunki bugun muhim darsimiz deganimizdan keyin hamma o'zi zapis qilib o'tiribdi. O'zim ham zapis qilganman. Tashlab beraman. Menda ozgina internet muammo qiluvdi-da, ana bu boshda tushuntirgan joyingizni ko'rolmagandim. Zapis bot, zapis bot. Ajoyib bo'lardi, zo'r bo'lardi. Ahror aka, keyin eng ali valadingiz ko'p bo'lgan, bunaqa tushib chiqishi, ali flat holat ko'p bo'lgan para qaysi para? Men istoriyani tekshirib, eng ko'p tekshirib chiqqan odamsiz. Tajribangiz bor. Qaysi flat ko'p yuradiganimi, yoki bir tomonga uchib ketadiganimi? Yo'q, flat ko'p bo'ladigan para. Flat ko'p bo'lgan parami? AUD-USD. Ahror aka, bitta narsa, ammo lekin masalliq zo'r chiqdi. Endi buni bir yeb ko'rish kerak-ku. Xuddi shunaqa, praktika qilasizlar, dushanba kuni gaplashamiz.
ustoz eslamchi episod bo'yicha ham boshqacha boshqacha chorshanba kuni shunda zapis yoqaman, efir yoqaman, o'zingiz aytasizlar, zo'r ekan deysizlar. Birinchi gapinglar zo'r ekan deysizlar, bo'ldi. Men shuni bilaman. Chunki shu paytgacha kimga o'rgatgan bo'lsa, hammasi tan berdik, zo'r ekan deydi. Ishlatib ko'ringlar. Savollar bo'lsa, ertaga bitta odam qo'shamiz. Seshanba kunimi, chorshanba kunimi ustoz? Qaysi kuni darsimiz bilmayman. seshanba bizaniki. Seshanba kuni ekan, uzr. Ha, to'g'ri. Bugun shanbaga men chorshanba deb o'ylagandim. Darsimiz surildi bir kunga. Ha, keyin yana bir gap. Keyingi haftaga ikkita emas, bir haftaga ikkita emas, 3 ta dars qilsa nima deysizlar? Bo'ladi masalan, menga farqi yo'q. Chunki tezroq o'tib olsak, menga ham yaxshi-da. Men ham tezroq darslardan qutulsam, o'zim savdo qilaman-da. Menga xalaq beryapti. Bular 9 dega hamma dars xalaq beryapti. Onlaynlar tugatganman, vash odam olganim yo'q. Individual boshqa vash kerak emas menga. Onlaynlar qoldi. Onlayn ham boy tugatyapman mana. Sizlardan keyingi oy, men fevral oyiga o'sha e'lon berib qo'yganmiz, olamiz deb. O'shandan keyin boshqa onlayn olinmaydi. O'sha darslar menga yetadi, mana shu tugadi. Undan ko'ra men komandamda ishlaganim yaxshi. Hozir 100 ta odam bor, ularga men uspet qilishim kerak, hammasi qaragan. Plus sizlar bor. To'yga ham uspet qilmayapti. Men ketaveradi, ofis kattalashib ketaveradi, filiallar ochamiz, ketaveradi, trening markaz bo'ladi, qanaqadir. Akademiya. Filial qachon planlashtiryapsiz viloyatlarda? Mayli, u keyin gaplashamiz. Men hozir zapis